xususiy klinika ochgan odamni katta tilladan deb o'ylashadi hamma shunaqa deb o'ylaydi xotinlar ham tug'ayotgan paytda ko'tarorganda boshqa tug'mayman derkan oka kelib yopasanlar deganda ana o'sha kuni infarkt bo'lgan o'sha kuni infarkt bo'lganman yoshgina bo'lib turib qatedan pulni topib beraman qaterdan bu protsentini to'laymiz ho' o'sha man nimada rayonni hokimimanu yoki man prokurorman ты ты обслуга biza <tipa> ikkita <tipa> odan qolganmiz shu tekinga davolashga o'rganganmiz doktorga borib so'kamiz uramiz tepamiz nimaga kelmading nimaga qaramading deb hayolimizda doktor ablуа ko'tingni o'pib qo'yish kerak san unaqa narsa yo'q Buni bo'lmasa пошел нафиг deydi lahmachu yolg'onchi ishonmayman aferist misol uchun sizga shunaqa deyildi shunaqa ayblov qo'yildi hali bilmasdan turib siz o'zingizni hozir hamma tomosha qilib turibdi nima bilan oql olasiz zo'r bo'l bo'lmasam bo'lma kerak emas agar ustingda ishlolmaydigan bo'lsang masalan mani bolalarim hammasi doktorg qilganman hammasi xafa mandan nimaga tilla taqib olgan hamma yog'i bashan kiyingan odam bepul konsultatsiyaga kelyapti ko'rdingmi deyapti doktordi man unga konkurensiya bo'lib qolishimdan qo'rqib shunaqa deyapti manga o'tkazib qo'ygan joying bormi deydi doktor nima qilib berish kerak shunaqaga ham munosibroq ham klinika ochish kerakmi yoki nima maslahat bera olasiz chunki hamma ham kelib yuz dollarga просто konsultatsiya olib ketaolmaydida misol yaxshi gapirdingiz birinchidan konsultatsiya uch yuz ming so'm turadi ya misol man qarab turing endi aytib beraman tekinga klinika ochib beraman degan yolg'on va'dalarni berib odamlarni aldab boshqa u mani qo'limdan kelmaydi man undaq qilibn bundaq qilibboraman yo'q tug'ilgan chaqaloqga setraksion qilib <imitation> tursangiz <imitation> oddiy dori nimasi ta'sir qiladi nimaga qilyapsan самолечения bilan odamlar o'zini o'zi o'ldiryapti o'zini o'ldirib yuborgan reaksiya berib yuborgan odamni ko'rmaysiz chunki u yo'q bo'lib ketdi uni sotgani foydali ma deb aytiladi san kimsan doktormisan qayerdan bilasan nimaga beryapsan ana keltirib ber isbotlabveresa isbotlab berlsiz to'g'rimi yo'qmi mani xotinim qoniqtirmaganiga ko'chaga chiqishga majbur bo'lyapman nima degan nima majbur qilyapti ko'tingga birov tepyaptimi sani doktorda aynan urologiya tomonlama o'zi kasal bo'lsa nima qiladi mana man yuribman qara san nimaga bunaqa olmaysan deyman man oltmish yoshga kirdim deyman hali kunida de, ikki marta bo'lmasa quog'imizdan par chiqib ketadi aka hamma ham doktor bo'lib kasal ko'rishga haqqi yo'q shunda hammaga bizada baribir televizorga chiqib olib masalan hali diplomim bormi yo'qmi man doktorman desam yo'q kimmani ko'rib o'tiribdi boshqa aytaman bo'lar bo'lmas internetdan u yerdan o'qib olib bu yerdan o'qib olib aqllilik qilaman lak yig'aman uka layk hisobiga qara bir ikki so'm topaman mana shunaqa bo'lib qolgan eng kichkina sohani olaman man hozir sizga hamshiralik o'shayoqqa ishga kirishadi soqa to'g'ri голубойar ochiq aytaveramiz o'sha kodlardan yuqdi hamma yoqqa hamma yoqqa tarqab ketdi nimasini olib noto'g'ri aytamiz bor narsa narkomanni shprиtsidan jinsiy aloqa kodga qilgandan o'shandan yuqib kelyapti bir <laughs> yil juda og'ir kasal bo'lganman og'ladigan bo'lib o'n uch yoshimda doktor bo'lishimga ham shu sabab bo'lgan shu mani yig'latmoqchi bo'ldingiz и вам наверное это даman masalan <tabosal> prokurorga minzdravga qayerga qarayapsizlar derdim tibbiyotda kim doktoriniz bo'lsa so'rab ko'ring uy sharoitida davolash degan narsa bormi tibbiyotda man endi qo'pol bo'lsa ham aytaman bitta akillagani bilan karvon o'tib ketaveradi bugun ginekolog erta gastroenterolog undan keyin seksopatolog undan keyin undan un, keyin har kuni yangi professiya san o'zi kimsan bitta odamda ellikta tur bo'lmaydi ellikta narsa bilan shug'ullanadigan odam mardikor bo'ladi dekart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan dekart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi deord kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekor mohir ustalar tanlov assalomu alaykum tv kanalini kuzatuvchilari barchalar bilan yana g'oyibona ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz xalq orasida doktor d nomi bilan hammanglarga ma'lum mashhur bo'lgan mutaxassis doktor bilan suhbatlashamiz albatta bugungi bo'ladigan suhbatimizda ham odatdagidek kim bilan suhbat qilishimizdan qat'iy nazar ularga ichki nizomimizni etib tanishtirib o'tamiz undan avval assalomu alaykum sizni kuzatuvchilaringiz bilan ko'rishib olishingiz mumkin assalomu alaykum ho'p dilmurod aka bizni ichki nizomimiz shundan iboratki aynan siz bilan kechadigan suhbatimiz biz beradigan savollar sizdan oladigan javoblarimiz hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi agar bu shartimiz sizga ma'qul bo'lsa mana shu siz uchun maxsus joylashgan kameraga ma'qul deb beramiz ma'qula cool, eh? demak savollarimizni boshlaymiz dilmurod aka birinchi beradigan savolim shundan iboratki sizni o'zingizni qilayotgan vazifaiz ish faoliyatingiz bu burchingizmi yoki majburiyatingizmi yoki soqqa topishmi hammasi asosiy birinchisdan birinchi bo'lib bu mani hayotda yaxshi ko'rgan o'zim shu narsani xohlagan bu mani hayotim tarzi birinchi lekin yaxshi ko'rgan narsangiz agar sizga moddiy foyda keltirmaydigan bo'lsa ishingiz yurmaydi rivojlanmaydi xuddi siz ham cho'tki tv qilishdan maqsad balki obro' topishdir ish qilishdir lekin buni ichida soqqa topish turadi soqqa topmasangiz ishlamaysiz foydangiz bo'lmaydi hech bir narsaga bilib qo'ying buni hayotda nima deb aytadi kompetensiya va motivatsiya deyiladi kompetensiya bor joyda motivatsiya bo'lishi kerak motivatsiya bo'lmasa kompetensiya bor motivatsiya bo'lmasa hech nimans olga yurmaydi dunyoni qonuni shu kab davlat deymiz yoki nufuzli davlatlar deymiz ekonomikasi yaxshi davlat deymiz nima uchun ana o'sha yerda mana mana shu sistema oldinga qo'yilgan bu faqat mani sohamda emas tibbiyotni butun boshidan oxirigacha shu narsa bo'lsagina rivojlanadi boshqacha rivojlanmaydi endi man birovga bitta yordam qilishim uchun man sifatli uni tekshirishim kerak sifatli tekshirish nima man genialniy odam bo'lganim bilan suv bilan tekshirib bo'lmaydi dunyoda eng oldi turadigan mashinani mana siz yaxshi ko'radigan bo'lsangiz man eng oldi turadigan o'sha tekshirish asboblarini olishim kerak uni ishlatishim kerak olganimdan keyin ishlatishni bilailishim kerak demak o'qishim kerak qayerda o'qitadi mani bu yerda hech kim o'qitmaydi to'layman boraman o'qiyman ho'p ilmim bo'ldi apparat oldim boshqa qildim olib keldim buni tan narxi bor nalogi bor foydasi bor qanaqa qilib siz ish qilasiz agar foyda bermasangiz foyda bo'lsa ishchingizga to'laysiz rivojlanasiz shuning uchun boya bergan savolingizga birinchi bo'lib qisqaqina hammasini aytiladi agarda alohida alohida urg'u berish kerak bo'ladigan bo'lsa bular qo'l yurak miya qaysi biri kuchli qaysi biri oldi deganda diga. bular ichki organlar bir biri bilan urashgani bilan hech kim aytib berolmaydi man oldimman deb lekin ko' teshuv yopiq bo'lib qolsa hamma o'rgan ishlansa ham ichi qotib qolganda hammasi ishdan chiqadi bu ham mana shunaqa hammasi o'sha siz aytayotgandek chotki chotki ishlashi kerak hop shuni ham chotki deb qo'yibsiz tushunarli ho'p dilmurod aka lekin bitta narsa aytamiz qo'lsiz odam yashashi mumkin oyoqsiz ham yashashi mumkin yuraksiz yashamaydi to'yfullaga bo'laylik shu narsani hop manga bo'lib bering siz o'zingiz qarashingizda birinchi o'rin burchim ikkinchi o'rin manba deb bo'lib bo'lib bera olasizmi man birinchi hayot tarzim masalan shu mani kasbim va uh -huh. ma ko'p narsa qo'limdan keladi ko'p narsa mani biznes bo'yicha ko'p joylarga taklif qilishgan maslahatchi bo'lib ham qurilishda ham bor boshqa bizneslar ham bo'lgan man hammasini ko'rib yo'liga qo'ydirib o'zim hech bir bilan shug'ullanmasdan faqat shu kasbni qilib kelganma boshqa davlatlarga borganimda ham har doim shuni qilib kelganman qayerdadir tekinga xudo uchun ko'raman bu mani oldimga qo'ygan planim vazifam har oy qaysidir viloyatda qayertadir boshqadir kimgadir tekinga ko'rib beraman bu olloh uchun ko'nglim uchun ikkinchisi o'zimni sohamni eng oldi bo'lishni xohlayman shuning uchun hamma narsani qiladigan bo'lsam eng oldini qilishim kerak dan ham diagnostikadan ham eng zo'r texnologiyadan shuning uchun man o'ylaymanki birinchi miya eng birinchi miya bo'lishi kerak investitsiya ham miyaga bo'lishi kerak miyadan keyin buyog'i hammasi yurak boshqa unga xizmatchi manda ham xuddi shunaqa oldin miya undan keyin halollik undan keyin hammasi ozi неважно kasa qilib qo'shsangiz bo'laveradi shuning uchun har bir narsani oldin o'zagi o'zagi deganda man o'sha miyamni o'sha qilingan planimni to'g'ri deb bilaman keyingi savolim e, doktor d degan nom brend paydo bo'ldi e, ana shu nom paydo bo'lgungacha dilmurod aka nimalardan voz kechgan avtomobil xarid qilmoqchimisiz ammo yetarli mablag'ingiz yo'qmi aynan sizlar uchun aziya avtokredit kompaniyasi 12 ta viloyat uchun avtokredit xizmatlarini taklif qiladi e 24 soat ichida boshlang'ich e 25% to'lov asosida xohlasangiz avtosalondan xohlasangiz bozordan o'zingizga yoqqan avtomobilga ega bo'lishingiz mumkin kompaniyaning hozirgi kunda 9 ta filiali va albatta sergelida bosh ofisi bor hoziroq ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling aziya avto kredit minimal imkoniyatdan maksimal natija 'zi doktor <laughs> d bo'lishim germaniyada bo'lib qolgan Men germaniyada o'qishda yurganimda dilmurod deb aytolmaydi boshqa qila olmaydi. doktor dilmurod deyman deb ddan keyin buyog'ini aytib berishmasdi shun bilan men aytdim qisqa qilib aytaverdi ular chunki otlarni qisqa qilib aytish bor boshqa bo shu bilan doktor deb bo'lib qolganmiz o'zi birinchi keyingisi o'zi ish faoliyatim boshlaganim 87 yil birinchi man o'sha uh, korporativ kooperativlar tuzish hosil bo'lgan o'sha paytda qildirganmiz keyin to'qson birinchi uh, yili birinchi oo qilib o'sha kompaniyani qildik bu yil mana o'ttiz yilligi bo'ldi man bu to'g'rida juda ko'p gapiraman bilasizmi shu o'ttiz yil ichida nimalarni boshimizdan o'tkazmadik bu tadbirkorni yoki xususiy klinika ochgan odamni katta tilladan deb o'ylashadi hamma shunaqa deb o'ylaydi puli ko'p давай mana shuni qili militsiya ham keladi prokuror ham keladi sudya ham keladi unisi keladi bunisi tekinga qilib qo'yishing kerak hamma narsasini yoningdan qilib berishing kerak bittasi o'sha зам генеральный prokuror kelib bolasini davolab berganiizaga muammolar qilib pul oldilaring qilib maska a qilib nimalar qilmagan prokurorlarni yuborib endi ministr yustitsiyada u oh, ham bo'ldi keyin oldin zam generalni keyin ministr yustitsiya ketma ket prokurorlarni дavит qilib borib bir narsa qilib o'shani litsenziyasini olib qo'yib anaunda qilib qo'y nimani oladi halol ishlayotgan odam bo'lsa u keladi yana tekshiradi nimani tekshiryapsan mana shunaqa yuboryapti yu nima no? qilay aka kim yuboryapti o'sha odam faqat siz bilmay aka aytmang unga mana shunaqa mana shunaqa bizani hammamizni ezib bor bir narsa topib kel vallahu alam o'zi qamalib ketdi bularni hammasi a bor hammasi bor boshqasi bor endi nimani aytmoqchiman odam bir narsa bo'lib ko'karib chiqquncha rosa uni yanchisharkan man bilaman men bilan ish boshlagan to'qson to'qqizta odam bo'lsa man bitta o'zim qoldim to'qson sakkiztasi yo'q bo'lib ketdi chidolmadim hozir mundoq respublikada olib qaraydigan bo'lsangiz o'sha paytda ish boshlagan hech kim qolmagan undan keyin besh yil keyin ham o'n yil keyin boshlaganlar ham kam hozir mana oxirgi to'rt yilda besh yil ichida ancha o'zgarishlar bo'lib katta katta klinikalar hamma narsalar qurilyapti ungacha biza tibbiyotda umuman yomon bo'lganmiz o'n ikkinchi yilda shunaqa bir noto'g'ri qonunlar qabul qilishdi tibbiyotna man ham tashlab qochib ketib qoldim nimaga faqat haligi yiringlarni bunday kesishga ruxsat bor boshqa narsalarga ruxsat yo'q bizla kreditlar olganmiz u paytda kreditlar palon pul turadi оборудование olish kerak olingan qo'yilgan ishlashga ruxsat yo'q qanaqa qilib buni pulini to'laysiz uyingizni sotasizmi kiyimingizni sotasizmi bu buyodi ko'rgan voy mana bu mana bunaqa klinika buni bilmaydik hammasi nasiyaligini shu so, buni to'lab qutulish kerak uni protsenti bor nalogi bor unisi bor bunisi bor qaramsizda o'zinizga o'ziz chet eldan izroildan odamlarni olib kelib boshqa qildirib qo'shma korxona bilan birinchi eko boshlaganmiz o'zbekistonda birinchi bir yil ishladimi bir yil ishlamadimi endi kreditlar olingan оборо bir yarim million партнерлаrimiz qo'shgan bir millionga yaqin biza o'zimni partnyor bilan besh yuz ming qo'yib biz uchun ikki yuz ellik ming pul mana bunaqa katta pul bo'lgan конечно mana shunaqa katta pul bo'lgan aka okay, kelib yopasanlar deganda de, mana o'sha kuni infar infar infarkt bo'lganman o'sha kuni infarkt bo'lganman yoshgina bo'lib turib infarkt nimaligini bilmasdim sportda yurgan bola qayerdan pulni topib beraman qaterdan bu protsentini to'laymiz hindistonga olib ketishdi hindistonda operatsiyalar qilishdi qaytib keldi <yek>, borimni berib yuborganman aka borimni berib yuborganman abarvanan zo'rg'a zo'rg'a zorg, arzon qilib qozog'istonga ko'chirib yubordik u yerda biznesmenlar bor edi o'shalar sotib oldi boshqa qildi man qarzimni yopdim boshqa dedim bu narsa bilan shug'ullanmayman deganman ham qilmayman deganman xotinlar ham tug'ayotgan paytda ko'tari organda boshqa tug'mayman derkan keyin ozgina o'tgandan keyin yana haligi hirsiq qo'ymay yana yotib yana homila bo'lib yana shu holatga ekan biza ham ozgina vaqt o'tgandan keyin o'sha qiynalganlarimiz boshqalari unutilib endi mana ahvol yaxshi bo'ldiyu deb o'n oltinchi yildan keyin mana yana boshqatdan boshladik buni man nimaga o'xshataman birov olimpiya chempioni bo'lsa ja, jahon chempioni bo'lsa misol uchun biz uni an shohsuppaga chiqqanda tabriklayotganda ko'ramizda havasimiz keladi qara olimpiya chempioni jahon chempioni lekin uni orqasidan yillab bechora nimalar bo'lganini hech kim bilmaydi boy berayotgan savolingizga bu katta ilmi teshuv bo'lib ketgan badanda yara hammasi shunaqa o'tilgan ilmi teshuv bo'lib ketganmiz hamma yog' man aytaman komu ni len bemalol bizani imit qilishardi komu ni lеnь bilib qo'ying hammaga мы должны былиобязны hammaga kechasimi kunduzimi telefon anuvni olib bor anainga qarab qo'y срочно mana bu yoqqa kel falonchikani ko'rib ko'rish kerak ko'tarib kel anunini birmi ikkimi oilang bormi unda necha pul turadi qanaqa turadi hech kim bir so'm bermaydi yana rahmat deb chiqib ketdi aqli bori cho'nchagiga solib qo'yish mumkin bu narsa lekin ko'pi o'sha man nimada rayonni hokimimanu yoki man д ты обя ты обслуга вот типа так было всегда uni ichida yaxshi odamlar ham bo'lgan xudoga shukur yaxshi odamlar ko'proq baribir shuning uchun ham bu ishni davom ettirganmiz xafa bo'lmang doktor shunaqalar bo'lgan mana ular o'zi mana shunaqa qilgan ishiga yarasha jazosini olib yotibdi deb поддержка berishdi ko'p o'rtoqlarim shundan keyin man ketaverdim amerikaga ho'p dilmurod aka tushunarli demak tashqaridan qaraganda bu toqiravolar o'zidan o'zi bo'lmagan o'sha o'tish yo'llari bo'lgan va qaysidir qismida alamli o'tish yo'llari bo'lganini aytyapsiz hozir nechiga kirdingiz oltmish uch avvalo umringiz uzoq bo'lsin dilmurod aka <gülme> oltmish uch yil davomida bir yigirma da yilni olib tassak qirq uch yil faoliyat yurityapsiz hisoblaymizda shu qirq uch yil faoliyat ichida qaysi yoshdagi o'tish davridan rozisiz qaysi biridan norozisiz man to'g'risini aytsam shu yoshlarni ichida shu oilamizda o'zi kommunist bo'lishganu lekin diniy tarbiya olib katta bo'lganmiz eng xursand bo'ladigan joyim man sakson oa oltinchi yili şey, shayx hazratlari bilan qo'shni bo'lganman davolimiz pочти bitta yaqin ularni darslarini ilmlarini ya'ni davatlarini eshishga musharraf bo'lganman oilamizda bittadek bo'lib qozon ham bitta bo'lardi bir xil ovqat qilinardi shunchalik yaqin bo'lib mani umuman o'ylaydigan qilgan odam mani hayotni o'zi man ketayotgan yo'l noto'g'riligi umuman dunyoqarashimni o'zgarishiga shu odam sababchi bo'lgan man shuni shukur qilaman ungacha o'sha demokratik bir sovet ittifoqini ateist bolalaridan bo'lganmiz aka narsalar narsalars yoshlirga nima o'sha paytda xos bo'lgan bo'lsa hamma narsa bo'lib kiyim bashang ichkili chakish paykish balo battar to'qsoninchi yil mani birinchi bo'lib o'sha hajga olib ketganlar man doktor bo'lib o'zlariga qaraganman borganmiz restr davridan poyshom mehmon qilgan shu hayotimda eng birinchi mani bo'lgan o'zgarish man shu bilgan kunimdan namozga kirgan kunimdan buyog'ini m rozi kunim ungacha ham alloh berdi mayli ilm berdi ko'p imtihonlar berdi boshqa qildirdi uyog'ini endi alloh qilgan gunohlarimizni o'zi kechadi de bilaman onorizisiz конечно tushunami ho'p dilmurod aka juda yam ko'p ijtimoiy tarmoqlarda doktor diga bordim zo'r bo'ldi yaxshi bo'ldi davolandim degan yaxshi ijobiy fikrlar bor shu bilan birgalikda lahmachu yolg'onchi ishonmayman aferist misol uchun sizga shunaqa deyildi shunaqa ayblov qo'yildi hali bilmasdan turib siz o'zingizni hozir hamma tomosha qilib turibdi nima bilan oqla olasiz im olayman yo'q tushunmadingiz mani gapimni siz lahmach siz yolg'onchi siz prosta haligi baltat qilib yurgan odam degan fikrlar bo'lgan odamlar borda isbot so'rasangiz man n man o'zim ham yuzlanganman isbot desam aql yetmaydi sizni o'zizni sohangizni mutaxassisligingiz to'g'risida informatsiya berishingiz kerak bor narsa to'g'risida so'rayapman sizdan man isbot ma? qilib bering desa birinchi bo'lib hech bir doktor ish olib borolmaydi agar unda litsenziyasi bo'lmasa hmm, litsenziya просто тak berilmaydi shu to'g'risida ketyapti sog'liqni saqlash vazirligi oldi sizni hamma narsangni tekshirib imtihonlar olib boshqa qilib keyin litsenziya beradi bu litsenziya olish eng qiyin narsa ikkinchisi har bir odamni kategoriyasi bo'ladi va ilmiy darajasi bo'ladi butun dunyo bo'yicha phd deyiladi phd phd degani o'sha doktor filosofy deydi amerikadagi hamma professorlar phd yevropadagilar ham hammasi phd man ham PhD pchdman ilmiy bu unvonim mani daraja Isr davrida yana doktor science degan narsa bor Men hozir shu doktor sciense уровенiga ketyapman mani soham o'zbekistonda yo soha edi man <machor> shu sohani birinchi olib kirdim o'zbekistonga andrologiya reproduksiologiya и seksopatologiya bu yo'q haliham kafedraga hech kim tayyorlamaydi u narsani hozir embriologiyani olib kiryapman и molekulyar genetika bilan sitogenetikani olib kiryapman bular ham yo'q institut qilyapman bu institutda kadrlarni o'qittiraman уже b ochamiz xudo xohlasa kadr masalasi eng главный masala kadr bo'lmasa hech nima qilmaydi chet eldan odam olib kelyapman ishlatyapman nalogi olti ming dollar o'zimni odamimni o'qitsam manga hech nima to'lamayman u manga ko'proq foyda keltiradi ko'ti qora ko'zi qora o'zbekim o'zimga yaxshi shuning uchun institut ochilyapti mayli bir yil ikki yil qiynalarmiz o'qitib olish uchun u yog'iga shu o'zimiz boshqalarni o'qitib kadrlarni yetkizdirib olamiz bu birinchisi ikkinchisi bu sohada man o'ttiz yildan beri ishlayman hammani og'ziga hammani cho'ntagiga bob qilib bo'lmaydi tibbiyot arzon tibbiyot yo'q dunyoda eng zo'r tibbiyot eng zo'r tibbiyot qimmat tibbiyot lekin hamma ham yonidan cho'ntagidan to'lamaydi страховка bor insur bor н bizada baxtga qarshi hali shu sistemaga yetib kelganimiz yo'q yetib kelsak yengilroq bo'lar пока puli bor kim o'ziga qila oladigan bo'lsa keladi qiladi tekinga konsultatsiya qilib qo'yishim mumkin lekin man yonimdan karmonimdan yo boshqa odamni karmonidan olib davolashga qurbim yetmaydi haligi bittasi chiqibdi man teking ekoklinika ochaman man aytyaman san qanaqa qilib ochasan masalan oligarxlar ocholmaydi uni palon ming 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 dollar turadigan bo'lsa bir oy ichida xonavayron bo'lib ketasan u ko'rdingmi deyapti doktordi man unga konkurensiya bo'lib qolishimdan qo'rqib shunaqa deyapti qanaqa konkurensiya nima degan gap nima bilan solishtiryapsan a undi фактически misol uchun xalqim tushunmaydiku kanaldan ko'rib voy bu ham gapiryapti bu ham gapiryapti hozir siz aytayotganingizdek qani qaysi biri haq gapiryapti avu aldayaptimi bu aldayaptimi mana bu mana bunaqa ekan mana u diplomi ham yo'q hechdama narsasi yo'q shuning uchun man ko'rsatuv qiladigan bo'lsam oldin hamma qo'limdagi diplomni ko'rsataman qayerni bitirganman qachon nima olganman qanaqa ilm qilganman qaysi nima jurnallarda man chop qilaman maqolalarimni bir yilda nechta monografiya nechta maqolam bor ilmiy maqola yozmagan doktor yoki ilmiy ish qilmagan doktor doktor bo'lolmaydi uni doimiy ishi ilm bilan birga bo'ladi o'ttiz yildan beri masalan man ommabop ilmiy maqolalar bilan doim qatnashib kelaman bu bizani hayot tarzimiz o'tirib shu narsani yozmasam mana <mars> shu hafta bitta ovqat yemagandak yo och qolgandak ishimni bajarmagandak yo bir botqoq iplos narsa bilan badanimda yopishib yapi shuni yupib tashlmagandek o'zimni sezaman bo'sh bo'lsam samolyotda uchib uchayotganda albatta miyamdagi narsani yaxshi hozir kompyuter bor bilasizmi nimadir dovush bilan yozaman hozir qo'lda yozish yo'q голосовой <laughs> tekstga o'tkazib beradi keyin bo'sh bo'lganda bir yuboraman yoki tashlab beraman nima qilib berlaring qarab berlaring o'sha narsani keyin uni sal qopiga keltirib jo'natishadi ko'rib редактировать qilib keyin berdirib yuboraman da redaktorlar yordam beradi boshqa qiladi man chunki uni stat обработка qilib boshqa qildirib asosiy o'sha nimasini qilib beramiz adabiylashtirish sal badiiylashtirish kerak bo'ladigan bo'lsa u narsani yordam berish mumkin hech qanaqa muammo yo'q sud shu ilm har kunigi ishi mana qancha kasal ko'rsak boshqa qiladigan bu yangi pog'ona yangi pog'ona yangi pog'ona bugun masalan umrimda ko'rmagan bitta kasal kelib qolishi mumkin u ham manga yaxshi eksperens o'shandan tajriba oli olaman shundan bir narsa xulosa chiqartirib olaman doktorlarni eng to'g'risi mani tushuncham bo'yicha xudo bilan sizni o'rtangizdagi anaqa namoz va ro'zaga o'xshagan namozni odamlarni ko'zi uchun 'z bo'ladi ro'zani odamlarni ko'zi uchun qilinmaydi bekitib bur narsa yeyozsangiz ham hech kim bilmaydi shuning uchun bemor ko'ryotganda san xudo bilan birga muloqotda bo'lasan halollik bilan qiladigan bo'lsang naf bo'ladi bo'lmasam bo'lmaydi ayniqsa bizani sohada chunki homilani olloh beradi boshqa narsa yo'q san halol bo'lmasdan harom ko'nglingda haligi kirdi chikdi fikrlar bilan qilayotgan bo'lsang hech qachon natija bo'lmaydi sog'a qilish uchun qilinsa natija bo'lmaydi agarda miyangizda moddiy agar, moddi, agar qiziqish bilan bo'layotgan ish bo'lsa не только bu narsada hamma narsa na shunaqa bo'ladi siz o'zizni ishingizni qiling pul o'zi topa oladi sizni man davno shu narsani na aytaman lekin bilib qo'ying hamma odam o'zini qadrini ham bilishi kerak man shuncha o'qiganim qiynalganim boshqalarim bor undan ko'ra nima bo'ladi kelsa aytsa menga skidka qilib ber desa misol uchun man kel tekinga ko'ra beray deyman mani unjat qilma man bir so'mga qaramay san tekinga ko'ra ber eplaydigan bo'lsang ana o'sha ustanovleнный pulni to'lab konsultatsiyam kir shuning uchun oyda bir marta ikki marta shunaqa umuman osha puli yo'q boshqalar uchun tekin konsultatsiya telegram kanalimda umuman har kuni yuztalab ikki yuztalab kechasi uyqumdan turaman ikkida uchda mani sirim emas qo'rsa ham bo'ladi javob tahajjud namoz o'qib hamma telegramdagi savollarga javob beraman keyin agar siz ham manga yozgan bo'lsangiz o'qisangiz bo'ladi nechida man javob chunki o'sha paytda man turadigan payt xudodan so, namoz o'qib boshqa qildirib javobini berib undan keyin yotaman keyin ishimga chiqib kelman oltidan okay, ish boshlayman ba'zida uyga ketmayman o'n birgacha keladi odamlar ishim tugatdi bo'ldi agarda man kayf safo yoki pul uchun ishlaydigan bo'lsam buni qayerga ishlataman nimaga ishlataman topganimga оборудование olaman topganimga kreditimni yopaman boshqa ilojim yo'q mani kayf safo qiladigan hech qanaqa joyim bu boradigan bo'lsa aeroport bольнiцsa yoki otel yana aeroport uy anavi joyga boribsi bunga joy bitta rasm tashlaman aeroportda nimasini rasmga tashlayman otelda turdim konferensiya o'tkazdim qaytdim keldim yoki bolnitsaga bordik kasal ko'rdik operatsiya qildik u qildik bu qildik qayti hech nimani ko'rganim yo'q moshinada uxlab olaman bo'ldi shu hayot boshqacha hayotni o'zi yo'q sovg'a salom esimga tushib qolsa chopqilab dute fridan bu narsa olib oyimga yoki bola chaqaga oxirida o'sha voy qalam ham olib kelmadingmi deb bir ikki marta xotin hazillashgan choqillab kelayotganda o'sha dut fridan bu narsa olib olaman hu yerga borib kelyapsiz shu hayot hozir berayotgan javobingiz ichida dilmurod aka bitta javob manga juda ham yoqdi bu tomoshabinlarga ham qiziq mehnatingni qilgin pul sani so, o'zing topadi deyapsiz to'g'ri fikr to'g'ri g'oya doktorni qachon buni sezdi yoki nima sabab bo'lib sezdi bu narsani aynan mehnat qilsa pul o'zi topishini man sakson yettinchi yili sergelida ishlaganman ko'zviy dis yelkam o'sha sinib ishga chiqmay qoldi sakson yettinchi yil ikki kum uch kun o'tgandan keyin uyimni taqillatib bemorlar taqillatib kelishdi uka okay. sizda konsultatsiya olgani keldik voy mani uyimku u paytda man, man vaбhe hayolga ham kelmayman ko'rib qo'ymasangiz bo'lmaydi mana shunaqa shunaqa chunki uyerda borgan kutishgan ikki kun keyin kelishdi nima qilish kerak mana shunaqa shunaqa aka man olib kirib u paytda xonada ham yo'q boshqa ham yo'q spalniy bor zolim bor zolga olib kelib stolga o'tqizdirib nima ekan qanaqa ekan yozib pozib ko'rib chiroqlarni yoqib u bu narsalarn qilib bir amallab haraaka keldida chiqib ketyapti aka pul tashlab ketdi voy nima deyapsaz endi sovetskiy soyюzku bu bizqo'y qo'y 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 desan e nima deyapsiz deb so'm tashlab ketgan kim bes so'm tashlab ketgan kasal bo'lib yotdim man endi gipsdamanku ham bundoq qarasam bir kunda haligi odamlar qidirib kelyapti o'shanda o'nsi o'n besh bilasizmi qanaqa katta pulei ha ikki yuz yigirma so'm oylik olamiz kelyottida mana shunaqa ko'rib beryapti manga hech qanaqa muammo yo'q bu narsani kasallik ko'riboris hammasi o'sha yerda kelib olgan va наоборот uyda uyerda o'ttizta kasal ko'radigan bo'lsa mayli o'ntasi uyo keladi taqillatib kelyapti shu bilan man xususiy doktor bo'laman demaganman odamlar eshikni taqillatib kelib mana shuna kirib ko'rib qo'ygin deb pul tashlab ketib mani shu narsaga o'rgatib qo'ydi e ya man aytdim to'xta bo'lmasam оборудование olib нормальны bu odamlarni ko'rib laboratoriya qilib qilsam bo'lmaydimi bitta e, laborantga oldim mikroskop sotib oldik o'sha paytda qiyin edi no, н topdik boshqasini qiladigan bo'ldik boshqa qildik sakson yettinchi yil как раз налоговыйdan keldi aka mana bunaqa yo'li bor buni dedi patent oling dedi oson mana patent bir pasda bordi bir pasda patent olib berdim qancha esimda arzimagan pulga bir yilga pul to'landi bo'ldi mana kabinet qilib qiling unaqa talab ham yo'q mana bunaqa narsa ham yo'q unin nimang bo, bor buning yo'q degan narsa yo'q mana a pulingni to'lab qo'yding bo'ldi hech qanaqa ishi yo'q bitta xonani keyin приспособит qilib uydagi bitta xonani приспособit qilib nuga endi vannochkalar qo'yib yuviladigan narsalar qo'yib boshqa qilib laborantka bilan birga ishni boshladim mana mana shu tug'ilishimiz bizni ishimizni boshi shu bilan boshlaganimdan keyin официальный bo'lgandan keyin man qo'lim to'rt oy gipsda yurdim to'rt oydan keyin faqat hamma kasalim uyga keladigan bir birdan eshitib boshqa qildirib shu bilan birga patent bilan ish boshladim keyin borib ariza berib man aytdim ishxonada man dokumentim mana rais polkomga olib borib u paytda ispolkom hali nalogoviy ham yo'q boshqa yo' o'sha yerda patent ochib ishlayapman sakson yettinchi yildan beri o'sha xususiy tadbirkor bo'lib ishlab keldim to'qson birinchi yil keyin o'qib oldim o'shanda tushundingiz <imk> <imk> shu ai ma'nosini eng asosiysi man o'zim emas xalqni o'zi manga o'rgatdi buni xalqni o'zi yo'l ochdi xalqni o'zi bildimki san o'zingni ishingni yaxshi qiladigan bo'lsang eh? o'zingni ustida ishlaydigan bo'lsang boshqa doktorlarga nisbatan ko'proq o'sha e'tibor qilib ilmingni chuqurroq qiladigan bo'lsang zamonaviy narsalarni o'qib zamonaviy kitobdan buga yangilikni olib keladigan bo'lsang zo'r man nima qildim birinchi o'sha yangi kitoblarni olib yangi chiqqan narsani masalan bugun kasal ko'p hamma biladi masalan shuni qaysidir лиtераturada berilgan mana eski metod lekin yangisini hech kim qaramagan to'xta nima yangilik bor qani nima topsa bo'ladi bibliotekaga borib tutib u yerdan olib yangi o'sha chiqqan referativ jurnallar deydi shu sohani o'shani topib olib o'qib maqolalarni o'sha yangi dorilarni qidirib topib u paytda dorini qidirib topish проблема bo'ladi topib qilib qilganimizdan keyin effekt намного лучше bo'ldimi ko'ryoptimi odamlar bu bola zamonaviy qarayapti zamon o'sha paytda shunaqa edi dorini topish o'zi problemа edi agar bilsangiz apteka bor dori yo'q uni ham yo'llari bilan topib aptekachilar orqali o'sha payt haligi magazindan saryog'ni sotib olish ham go'sht sotib olish ham problema edi tanish bilish kerak edi o'sha yerda tanish bilish qilib u ham aptekalardan uka ukalarni topib shuar orqali topib shuni shu bilan mana shunaqa narsa kelib chiqqan uni hayot o'zi haligi bizani xohlab emas o'sha o'zi tarbiyalab shu narsaga olib kelib qo'ydi ho shu rivojlandi keyin tushunarli dilmurod mana e, xususiy klinikadasiz faoliyat ko'rsatyapsiz man bir tibbiyot odam bilan gaplashganimda bu savolga ro'para kelganman sizga ham bevosita bog'liq bu narsa bugun sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan yoki o'sha sanitariya normativlarini talab qilinishi часtniy klinikalarda bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri bu savolim sizga va bitta narsani aytmoqchiman tug'ur tumani misol uchun deylik tug'ur tumanida bitta odam misol uchun stomatologiya ochgan и e, sergeli tumanidan ochgan chaxan to'g'rida stomatologiya ochgan odamni sergili odam tanishi bor oddiy misol man kichkina stirilniy narsa uchun avtoklab bundan olib turib sanitariya holatiga tekshirish kelganda ko'rsatib turib yana qaytarib bertan holatlar m bor ekan mana shunga shundan kelib chiqib aytyapman bu talablarni normativ talablarni qo'yilishligida sizni xotirjam qiladimi bu narsa yo to'ldiradimi yo'qmi agarda shu minimal talab degan narsa bor minimal talab bo'lmasa demak bizar bemorni haqqini yeg'ayotgan bo'lamiz qilayotgan harakati unga ziyon yetkazdirib qo'yamiz bemor sizdan sog'lig'iga shifo topaman deb keladi muammo topaman deb emas siz ertaga shu bemorga qilgan ziyoningiz uchun u bilmasa ham xudoni oldida javob berasiz vijdoningizni oldida ulaolmaysiz ham o'tmaydi tomog'ngizdan hech nimasa xuddi birov narsani o'g'irlab yeyotgandek bo'lib qolasiz man mana shu birinchi hayot davrimda bitta i̇şte, patsientim kelganda charchadim chiqmayman yo'q de deganimda onam oldimda o'tirgan shunaqa yig'labordeb xudo sanga shu berib qo'yibdi odam qayoqdan kelyapti manga shuni ko'zimni ochib berdilarda odamni ahvolini manga bu narsa bo'lsa de san olib borsang onamni deb najot kutib sanga ertaga kelgin desa nima qilarding o'sha butun umrga mani miyamda qoldi bu birinchisi ikkinchisi aptekaga bordim dori olmoqchiman bitta dori bor o'sha dorini arzoni bor qimmati bor endi o'zimchalik bemorga ekonom qilmoqchi bo'lib o'sha arzonini olyapmanda buni sifatiga ham boshqasiga ham e'tibor berayotganim yo'q фактически u musor boshqacha aytsam effekt bermadi majbur bo'ldim o'sha so, borib qimmatini o'ttiz ikki so'm turardi o'sha so, paytda paytborib so, so, qimmatini olib kelib o'shani so, qilishga shundan keyin effekt bo'ldi shunda ikkita narsani tushunib oldim sifat va odam o'ziga talab tələp. minра talabi bu минимальный talab lekin biza u bilan ограничитья qilmaymiz man u narsani endi yo'qdan'l bol, hech bo'lmaganda shu narsani иmeть qilsang qilgin deb aytiladi deb tushuntiraman man masalan o'sha минимальный talab bilan kabinet ochishga uyalardim kabinet ochdim deyishga yo artist bo'lsang deyman zo'r artist bo'lginda bo'lmasam qo'y o'rtacha haligi orqada bo'ladi unda bo'lmay qoladi doktor bo'lsang ham zo'r bo'l bo'lmasam bo'lma kerak emas agar ustingda ishlaolmaydigan bo'lsang masalan mani bolalarim hammasi doktor qilganman hammasi xafa mandan nimaga man ularga xuddi o'zimga o'xshab mana shunaqa bo'lishini talab qilaman haligacha u yoqmaydi u narsa qanaqa bo'lib qolaman deb все не могутbo'yidan balandga olmaydi shunaqa endi odamlarimdan ham balki shu narsani talab qilarman tushunaman noto'g'riligni ba'zida o'zim ham yetib qoladi lekin mana shunaqa to'g'ri deb bilaman doktorlixonalar nimaga rivojlanib ketmayapti nega doktorlarni obro'si hamma yoqda bir xil bo'lib zo'r bo'lib amerikada bilasizmi hech kim doktorni misol uchun yomon deya olmaydi bizada yaxshi doktor bormi yomon doktor bormi degan gap bo'lsa uyerda unaqa narsa yo'q vahe yo'q hamma diplomi bir xil hamma litsenziyasi bir xil doktorlarga uchun haftalab kutib kutib boriladi б juda qimmat operatsiyalar yuz minglab hindistonda biz o'n ming desa voy deb borib qildirib kelmiz o'shani qimmat deb mana shunaqa qimmat turadi nimaga bu doktor o'qish uchun qancha qancha kredit olib o'qigan bo'ladi bo'ladiman qizi amerikada o'qidi uch yuz mingdan oshiq pul ketdi tamom qilguncha buni hayot davomida kreditini to'laydi qanchadir qismini больница yopib beryapti qanaqadir zo'r ishlagani uchun man sanga premiya deb haligi kreditlarni yopib beradi shuning uchun zo'r o'qisa krediti ham yopiladi pul ham topadi uni ovri ham topadi i qilayotgan ishidan ham yaxshi natija oladi biza ham hamma qilayotgan ishizdan eng zo'rini qilishimiz kerak nima kamchilik joyimiz bor endi minрав talablari to'g'risida ketadigan bo'lsa mani fikrim bo'yicha bu, bu talablar ancha bugun yuqoriroq bo'lishi kerak у biza hali o'sha eski uh, minimal talab bilan yuribmiz bugun o'sha minimal talab bilan sifatli yordam ko'rsatib bo'lmaydi odam hayotini tikib kelyapti sani oldingga san shunga o'sha kerakli darajada yordam bera olmasang nima qilasan haligi siz aytayotgandaki qimmat yoki arzon deb qoladiyu mana man laboratoriyani siz uchun bir aytaman kirib ko'ring en oldin оборудование olingan uni ustida международный сертификат deymiz ya'ni har bitta qilgan analizimizda двойной qilib дублироваться qilib kontrol qilinadi undan keyin внешний kontrol bo'ladi shu внешний kontrolga kontrolga pul to'lanadi analiz bir so'm tursa kontrolga ham bir so'm to'laysiz vneshni kontrol ham bir si'mga ya'ni bir so'mlik analiz uch si'mga tushadi siz nima qilishingiz mumkin bir simga qilib ikki si'mni cho'ntagingizga solishingiz mumkin lekin anvi analizga garantiya yo'q to'g'riligiga дублировать qilib внешний контроль bilan qiladigan bo'lsangiz bunga platforma bu ishonsangiz bo'ladi oyoq qo'ysangiz bo'ladi tayansangiz bo'ladi shunga qo'rqmasdan davo berasiz o'limdan olib qolasiz natijaga erishasiz tibbiyotda hamma narsa qimmat sifatli bo'lishi shart chunki bu odamni umri дешhevка narsa bilan рисковать qilib uni umriga zavol bo'lib qolish hech gap emas bularni hammasini ko'rganman hammasidan o'tganman og'zi kuygan sovuq choyni ham puflab ichadi shuning uchun har doim aytaman sifatligini olgin kanalda maslahat beraman mana ko'p tekinga maslahat beraman youtubeda ham bor kanalda ham shunaqa maslahat beriladi maslahat berganda man har doim aytaman hey gmp yoki fda sertifikatli mana narsalar shuni olinglar man firmasini ham bermayman reklama bo'lmasin lekin mana mana shu mana shunaqa pullik turadigan uni yigirma dollardan uch yuz ellik uch yuzdan kami uni sifatsiz unda jarohat olib bir narsa bo'lib qolishi mumkin qo'l bilan ham yasab berishyapti biza klublar bor sexga olib borsang e buni man hozir yasab beraman deb b yasab beramn uni ishlatsang jarohat olib butun umrga qancha butun qolib ketib qolasan eng yomon eng dahshatlisi ham mana shunda shuning uchun minрав albatta ishlab chiqqan talablari juda o'rinli shunaqa bo'lishi kerak albatta o'sha minimal talablas hech kimni haqqi yo'q bemorga yordam ko'rsatish <laughs> endi vijdonsiz pul uchun degandaka soqqo uchun deydigan bo'ladigan bo'lsa boya aytayotgandeka <laughs> buni ichida mashennik qiladigan narsalari ko'p haligi ro'za tutyapman deb bir narsa yeb olsa hech kim ko'rmaydi yurganday hammani oldida man ro'za tutyapman deb halolman man odamlarni gapi uchun qilmayman xudodan boshqa manga hech kimni keragi yo'q nima keragi bor bo'ldi agarda man muttaham bo'lganimda boshqa qilganimda man o'ttiz yil ichida ko'karmasdim unmasdim birim mani ikki bo'lmasdi man xalqni duosi bilan o'sha qilgan natijalar maqtanishn ham umuman yomon ko'raman o'tirgan odam ko'rsa hammasi o'zi baho berib ketaveradi qilayotgan ishimizga odamlar bilan suhbatlashib odamlarni fikridan nimaga erishdi nima bo'ldi xalqni duosi eng katta narsa shu baraka ham o'sha beradi manga bir kuni eronda cho'lda moshinada kelib olibbiz qolib ketganmiz benzin tugab ukam bor yana bir sherigimiz bor ikkita moshinadamiz zapravka oching qancha yo'l qornimiz och suv ham yo'q bolalar panikada boshqada man aytdim butun umr halol xizmat qilib kelyapman olloh biladi sanlarga aytyapman qo'rqmalaring xudo tashlab qo'ymaydi dedim man gapimni tamom bo'lishidan man vallahaam bo'lgan narsani aytyapman xuddi mototsikl paydo bo'ldi keldi odam bir og'iz gapirgani yo'q bizani moshinani kelib kapotimizni ochib mana bu shlangasi bor nol yettida kelyotgandik shundoq shlangani oldi haligi rezinkasini oli shlanga qilib mototsiklini bakidan benzin quyib berdi ikkita mashinaga zapravkagacha shunday yetib oldik qolib ketmadi u agar bu xudoni bizaga bergan umuman berib pul ham olmadi yo'q bo'lib qoldi odam qidir bobo nima deysan qanaqa deysan kim xudoga ishongan odam oxirigacha ishonadi hech qachon tashlab qo'ymaydi ibodat qilganda ham hamma tomondan birovni ko'zi uchun emas shuning uchun qilsang halol bo'ladi boshqa narsasi yo'q odam o'ziga o'zi birinchi vijdonini oldida o'zini shaxsini oldida javobgar agarda halol bo'lsang стержени insan. shu shidi. halol bo'lmasang стерженi yo'q odamsiz Sen hech erisha olmaysan ham o'zingni hurmat ham qilmaysan hech nima yo'q mani ichimda стержен bor birinchi xudodan qo'rqadigan i halol стержениm bor Men hech qanaqa pulga harom ishni qilmayman ir masalan keladi qonunda yo'q yoki g'alati narsalarni begona erken urug'idan quyib ber <laughs> begona xotinnikidan qilib ber <laughs> qancha pul bo'lsa beraman <laughs> g'alati zino narsa ertaga kim javob beradi Men bu yerda 10 sum topiydiu o'shandan 1 sum topiy harom qilib hamma men topganim yuvib ketadi bu narsa Men man qila olmayman harom narsalarni u manga kerak emas Biroq ko'rish uchun <laughs> emas o'zimni vijdonim uchun qilaman shu narsani o'ylaymanki hamma doktorlar shogirdlar chiqarayotgan bo'lsa ham birinchi prinsipi shu halollikdan boshlash kerak halollikda hamma gap baraka ham boshqa narsa ham xuddi shuni ichida tushunarli ho'p dilmurod aka qarang hozir siz aytyapsizki yaxshi tibbiyot yoki yaxshi davolash uslubi bu qimmat bo'ladi dedingiz hop tushundim man doktordin nufuzi doktordini darajasi bugungi kundagi ko'rsatayotgan xizmatlari o'zbekistonda hammaga bir xil munosib emasku to'ppa to'g'ri pul tomonlama uning uchun nima qilish kerak doktordan oshanaqaga ham munosibroq ham klinika ochish kerakmi yoki nima maslahat bera olasiz chunki hamma ham kelib yuz dollarga просо konsultatsiya olib ketaolmaydi misol masalan mani yaxshi gapirdingiz birinchidan konsultatsiya uch yuz ming so'm turadi ya misol man qarab turingnd aytib berman buni ichida man ancha muncha narsalar qildirib beraman ya'ni keyin повторный keladimi o'ninchi marta keladimi bir marta olaman pul boshqa olaman повторный konsultatsiya повторный konsultatsiya unaqa degan narsalar yo'q bu birinchidan ikkinchidan hali bitta nufuzli davlatda hamyonbop davolash degan narsa yo'q kreditkangiz bo'lmasa pulingiz bo'lmasa kelsangiz emergenca kelsangiz ham ya'ni скорый kelsangiz ham pulingiz bo'lmasa u ko'chada chiqarib qo'yadi to'qsoninchi yil hajga borganimizda oftov urib bir biza bilan birga borgan odam o'ladigan darajada bo'lib qolgan bolnitsaga olib borsak endi bizda ham puli yo'q hech qanaqa qani kreditkasi yo'q puli qani yo'q q olib bor dedi nimaga olib kelding di o'lyatti yordam bermaysan desam mani nima ishim bor deyapti man sovet davlatida katta bo'lgan odam buni eshitib shok bo'lganman nima qilibdi deydi puli bo'lmasa shu ahvolda yordam bermaysanmi sami yo'q ya, dedi yo yaq ber deyapman хотя бы pulni to'la yaq. endi qanaqadir pulimiz bo'lgan men yaq sotib oldim mn shu yaxga ko'mib boshidan ko'mib oyog'idan ko'mib belidan boshlab jigariga qo'yib o'sha qo'ltig'ini tegiga qo'yib o'ziga keltirdik yaxshi qanaqadir dori darmonlarimiz bor shundan yordam qildirdik boshqa olib bormadik puli yo'q bo'lsa qaramaydi amerikada ham shu yevropa ham shu hamma yoqda shunaqa bizani ittifoqda o'rgatgan qo'lingdan kelganicha qilgin o'zbekistonda yashab turib qadriga bormaymiz bilib qo'ying hech qayerda tekinga davolash degan narsa yo'q aka hech qayerda yo'q biz ittifoqdan qolganmiz shu tekinga davolashga o'rganganmiz doktorga borib so'kamiz uramiz tepamiz nimaga kelmading nimaga qaramading deb xayolimizda doktor ab ko'tingni o'pib qo'yish kerak san unaqa narsa yo'q puling bo'lmasa пошел нафиг deydi sekin shunga kelamiz aka hozir shunga kelyapmiz lekin xalq hali bu narsai o'rgangani yo'q lekin baribir keladi tekinga faqat qopqonda sir turadi aka tekinga hech kim birovni ko'tini o'pmaydi xohlasang to'lab qo'y qilib beradi o'sha bir odam o'zi ish qiladi ishchi qayerdadir unga borib tekinga qilib bergin desangiz e nimaga deydi san manga o'tkazib qo'ygan joying bormi deydi doktor nimaga qilib berish kerak birinchidan bir birimizni qadrimizga yetadigan bo'lsak bir birimizni hurmat qiladigan bo'lsak manga kelib aka okay, mani возможносm yo'q deydigan bo'lsa albatta qanaqadir bir narsalarni o'rgataman boshqa qildirib beraman yo'l yo'rig'i bor lekin tekinga klinika ochib beraman degan yolg'on va'dalarni berib odamlarni aldab boshqa u mani qo'limdan kelmaydi hali ham o'shanga yetgani yo'qki hammaga haligi masalan qanaqadir bir skidka qilib beradigan boshqa qildirib ber vallahu alam olloh bersin o'sha berganiga qarashsa qo'limdan kelganicha bilasiz zakot beramiz zakotni o'rniga man kasal beraman pulini beraman kimgadir dorisini oldirib beraman o'zim hisobim bor yana undan tashqari savob uchun bemorlarni ko'rib berishim mumkin lekin hali butkul haligi o'sha so, bepul klinika ochib bera oladigan yerda yana qildirib beradigan darajaga yo'q yetganimiza valla'alam yetqizdirsin qaniydi shunaqa bo'lsa albatta kichkina bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham qilaman qilamiz paka shu so, oyda moyda u yerda bu yerda orasida shu so, qanaqadir kategoriya kasallar borki bilaman yetimlar o'sha so, uh, boquvchisi yo'q boshqa mahalla din so'raganlar undan buyerdan yuborishadi ularga qo'limdan kelgancha yordam beraman Oh, tibbiyot tekin bo'lolmaydi bir kuni shifo info gazetasi bilan birga endi ko'p yildan beri ishlaymiz e'lon beryapman tekin bugun ko'radigan kunim endi konsultatsiyaga kelgan odamlarni bundoq ust boshiga qaraysizku to'g'rimi sal bo'lsa ham orientir qilamizku shu odam har qatta kunni og'ir o'tyaptimi yo'qmi deb tilla taqib olgan hamma yog'i bashan kiyingan odam bepul konsultatsiyaga kelyapti bugun siz tekin ko'radigan kuning shifo qilyotgan ekansiz meni ko'rib qo'yde Meni qanaqa vijdonim nima qiladi men aytaman, mayli ko'raman deyapman lekin ko'rib bo'lgandan keyin yonimda o'sha redaksiyadan bir qiz ham o'tirganini aytib berdim tillalaring bor shunchim bor doktorga bor san dedim seni o'rningga bir becharani ko'rishim kerak edi Sen o'shani o'rtaga kelib o'shani haqqini yeb ketding dedim bilib qo'y dedim sani o'rninga shu vaqt ichida bitta mana shunaqa nurashinni ko'rishim kerak edi teinga ko'raman deganmisan gazni olib kelgin deganmisan mana olib keldim mani ko'r oke hammani hech qachon ko'nglini obish haligi arqonni bermadi degandek hammaga bob yordam qila qilolaman degan mumkin emas narsa mumkin emas narsa nimaga erishdik hozir ilgari bechoralar chet elga borardi hindistonga borardi uyqqa borardi buyoqqa borardi uyerga samolyotga puli ketkazardi yotog'iga yemoq ichmog'iga balo battar yana tanimaydi hech kimni boshqa qildirmaydika okay? hozir ancha unlarga arzonga an. tushyapti lekin men ham o'sha apparatni hindistonda sotib olgan amerikadan sotyapman u ham o'sha yerda reaktivni man ham yevropadan sotyapman bir xil lekin mani oyligim ular ularnikiga qarang ancha past shuning uchun manda arzonroqqa tushadi man undoq qiliban bundoqqoaman yo'q xudo xohlagan bo'lsa shifo bo'ladi xudo xohlamagan bo'lsa dunyoda butun olimlar yig'ilsa hech nima qilib berolmaymiz shu o'zimni maqtab nundoq qilib tashlayman mana bundaq qilib tashlayman narsadan uzoqmiz yo'q u narsa va'da ham yo'q inshaolloh ko'ray qo'limdan kelsa harakatim qilaman ilmimni ishlatib qor bo'lsa yaxshi bo'lmasam o'ylamang man mana bundoq qilib yuboraman unaqa va'da ham yo'qman yo'q man narsa qilib beraman qo'limdan kelgan narsa shu aqlimni ishlatib qilib beramiz shu kasalliklar haqidagi blokka o'tmoqchiman undan o'tishdan oldin bir narsa aytaman yaqinda yana ijtimoiy tarmoqda ko'rib <laughs> qoldim amerikada o'zimizni fuqaroyimiz yurib hamma narsalarni ko'rsatib fikr aytyapti lekin bizada koronavirus bo'lib qolsa ham kasal bo'lib qolsa ham potensiya masalasida ham bo'lib qolsa ham urologlarimiz ham seksopatologlarimiz ham oddiy vrachlarimiz ham terapevtlarimiz aksariyat antibiotik buyurishadi lekin amerikada bu narsa zapret ekanmi shunaqa degan fikrnaesh bu qanchalik rost yoki yolg'on yoki qanchalik to'g'ri to'g'ri emas sizni qarashingizda ilmiy jihatdan bu mani o'ttiz yildan beri gapirayotgan gapim bu man bu to'g'risida alohida ko'rsatuvlar qilganman avvalambor aptekada mana bu sotilayotgan hamma narsalar фактический sakson foiz narsa bu mumkin emas narsalar bilib qo'ying suprisdan tortib ukol dorilar hammasi hech qaysi dunyoda bunga ruxsat yo'q dorilar faqat retsept bilan berilishi kerak bizada kommersiya ka hamma yoqda bemalol antibiotik deysizmi сильнодействующий dorilarmi hammasini tanishingiz bo'lsa olib chiqib ketaversiz

даже qo'shnini chaqirdi medsesтra chiqadi bolasiga qilib qo'y shok bilan olib kelyapti mana bu yerda reanimatsiya qilib saqlab qoldik necha marta bunaqa slucaylar nimaga qilasan hamshirani chaqirdi ukol qilib qo'ydi qo'rqmaydi ham o'lib qolsachi bir nar bir narsa bo'lsa bossa скорый chaqiradi boqdi boshqa odamdan boxona topadi yo'q dunyoda bunaqa narsa umuman yo'q o'ttiz yildan beri dod solaymiz qachon buni to'xtatasanlar qachon самолечения bilan odamlar o'zini o'zi o'ldiryapsiz o'zini o'ldirib yuborgan reaksiya berib yuborgan odamni ko'rmaysiz chunki u yo'q bo'lib ketdi Mem u chiqib aytolmaydi ham mana bunaqa qiluvdim manda ishkal bo'ldi deb o'lib bo'ldi u qarindoshlari ham bilmaydi nima nimadan o'lganini hech qaysi dunyoda yo'q narsa bu qilib bo'ldi sже olib bo'lgan endi nima qilsin bugun voz kechaoladimi u narsadan endi востанить qilsa bo'ladimi yo'qmi antibiotik olib yurgan edi shu paytgacha hech narsani kechi yo'q bo'lmadingmi hamma narsani to'xtatsang bo'ladi o'rniga nima qilsin doktorga borsin uh -huh. tekshirtirsin nima sabab nima bilan to'g'irlasa bo'ladi bu narsani yana antibiotik imtiyoz bersachi endi juda yaxshi uh gapiryapti -huh. doktorlarni kvalifikatsiyasi ham demak страдает o'sha u ham katta muammo ba'zida назначения olib kelishadi ko'raman kasalni hayron ko'karib ketib qolamanda toqib ketib qolaman bir telefon qilib so'kab so'kib bergim keladi bemarlol oldi gapirib olmaysan ba'zida telefonni yozib olib bemor chiqib ketgandan keyin telefon qilib ham so'kaman ham faqat bemor eshitmasin deb bunaqa holatlar ham juda ko'p siz aytayotgandek antibiotik mumkin emas yozish faqat statsionar holatda doktorni nazoratida bo'lib turgan holatda mumkin boshqa holatda juda faqat antibiotiklar emas juda ko'p dorilar bor mumkin emas bular har bittasi shok berib o'ldirib qo'yishi mumkin har bittasi dajе o'sha allergiya qoldiradigan dimidrolni o'zi ham odamni o'ldirib qo'yishi mumkin tezyoamda mana ikki ming ikkinchi yildan beri uchta moshinam ikkita moshinam ishlab keladi har kuni o'ttizta qirqta в boradi bilasizmi shuncha yil ichida qancha bunaqa narsalarni ko'rdik qancha daxshat daxshat voqealarni guvohi bo'ldik hammasiga sabab aptekada налево нараво sotiladigan dorilar bular hammasi retsept bilan beriladigan dorilar edi shunda hamma gap <nû> ho'p bugun sotilyopti va davom etyopti boyaga aytgan gapi biznes to'xtat olmaysiz biznes lekin hozir borib turib man shamollaganman desa bir oy oldin hamolaganda ham sitraksion hozir ham sitratsion yozyati siz hozir mani tomosha qilib turganlarga nima deya yo'q antibiotik olmanglar noto'g'ri deyapsiz xo'p tushundik bu virusga ham masalan ta'siri yo'q uni birinchidan bu bir ikkinchidan u yerda ftorxinalon degan dorilar bor ularni bitta tabletkasi o'ldirib qo'yishi mumkin o'sha bittasi og'ir bo'lishi mumkin ichgan odam o'lib qoldi nimadan o'lganini ham bilmaysiz voy kasal edilar hech kim bilmaydi u dori o'ldirib qo'yganini ha shamollavdilar u bo'lib qolibdida bu bo'lib qolibdida infarkt bo'lib qolidida mana bunaqa bo'lib qolibdi deb o'ylashi mumkin vaholanki osha noto'g'ri qabul qilingan dori o'ldirdi uni skriti yo'q hech kim ko'rmaydi kрыт qilsa ham uni ekspert har doim ham topolmaydi o'sha bo'lgan narsani mana shunaqa ahvol nima maslahat beramiz shamollaganlarga u koronavirus bo'lganlarga emas oddiy shamolladi tomog'i og'riyapti burni bityapti maksimal darajada dorisiz davolash xalq da? masalan masalan mana vitaminlarga boy o'sha suyuqliklar limon masalan chesnok varenye har xil undan keyin isitmani tushirish uchun haligi o'pkaga nimada jigarga nö, qora talonni ustiga qo'ltiqni tagiga yax qo'yiladi spirtli uh, rastvor bilan artiladi bular hammasi unutib ketilgan ittifoq paytida o'rgatilgan narsalar edi agar shunga qaytsak zo'r bo'ladi ittifoq paytida ikkita narsa zo'r bo'lardi bittasi ta'lim maktabdagi programma shunaqa zo'r edi shunaqa zo'r o'qilgan ikkinchisi tibbiyot qonun qoidasi bo'yicha retseptsiz hech nima ololmasdingiz bilib qo'ying na antibiotik na shprit hech nima mumkin bo'lmagan poliklinikalarsiz ukolni qilib qo'yardi boshqa qildirardi больницаada ham maktabda ma e, ham nimada ham hamshira bo'lardi qarardi boshqa qildirardi hozir yo'q u narsalar chopqillab puliz bor doktorsiz o'zingiz dorini olib kelasiz aptekachi yana aytuboradi aka okay. shamolladim nima qilay desa ma be uni sotgani foydade ma deb ay san kimsan doktormisan qayerdan bilasan nimaga beryapsan rosa ko'p shogird o'zim ba'zida kirib olayotganimda aqllilik qilsa boshiga qarab burraman nima deyapsan ma, buni bu, man sandan so'rayotgan narsa bu qanaqa qilib uni zаменит qiladi bu boshqa gruppa mana bu boshqa gruppa oka endi biza farmatsevt дае farmatsevt bo'lib qoladi darrov provizor emas farmasevt san nima haqqing bor buni man yozib bergan dorini o'rniga boshqa заменитель ni berishga haqqi yo'q u narsani u doktor hisoblayai bu yo'q ekan nima qilay desa doktor yozishi mumkin uni o'rniga or deydi mana buni yoki or deydi mana buni olasan deydi man buni yozib bersam o'rniga beryapti shunaqa chunki u sotganiga foyda bu nima doktor yozib bersa unga kompaniya kelib protsent beradi yo' подaрка beradi unga заинтересованный umuman kerak emas dorini yozib berishga tayyor chunki u kompaniya kelib unga o'sha har xil premyalar beradi dori premiyani evaziga odam o'ldirish mumkin degan emasku shunaqa de bo'lib ketgan qonunan ham noto'gri islomd shunaqa bo'lib ketgan shunaqa bo'lib ketib bo'lgan o'zi давно siz nimg murojaat qilmayapsiz bilarkansiz su narsani dirmod aka murojaat qilmaysiz shu narsaga bugun aptekachilarga murojaat qilmaysiz bugun min mutasaddilarga yoki bo'lmasam siz bilan bo'lgan suhbatimizdan keyin aynan mana shu sohani vakiliga sizdan shu narsani so'rasa qani keltirib ber isbotlab bersa isbotlab olasiz to'g'rimi yo'qmi va bu narsaga nimaga siz bosh ko'tarib chiqmayapsiz bilasiz man bilmayman siz darajangizda siz bilasiz turib y to'xta apteka yoki bo'lmasam farmasevtika sohasi yoki sog'liqni saqlash bugun o'zimizni o'zbeklarni o'ldiryapmiz biza amerikani kinolarini ko'ramiz turkiyani kiyimlarini kiyamiz nimaga tibbiyotdan andaza olmayapmiz sizni gapingiz mana obidni bitta anaqasini esimga keltirib qo'ydi endi darvoh obid assomov bilan yaxshi bordi keldi bo'lgan akamiz aytib qo'yaylik obid assomov haqida gapiryaptilar haligi nimaga dard nimaga aytmaysiz deyotganingizga boya so'radingiz bizani kanalga ko'rganmisiz deb cчетки kanal balki vaqtingiz yo'q ko'rmagandirsiz degandan keyi o bitta chukcha to'g'risida gap bor chukcha deydi он не читатель он писатель xuddi shunaqa biza faqat gapirishni bilamiz boshqa joylarga kirib ko'rmaganmin demak siz ham mani kanalimga kirmagansiz ko'rmagansiz man bu narsalarni hammasini aytib bo'lganman solib bo'lganman hamma yoqda aytaman ey odamlar to'xtanglar qilmanglar bu narsani bitta o'sha qo'shnim nevarasiga ukol qilib o'ldirib qo'yadigan yaxshi reanimatsiya yurak оtanovka berib bo'lgan joyda reanimatolog bilan ikkalamiz kirib kelayotgandik yerda yotib реaniмировать qilib chiqarib ooganmiz shuni mana ko'plarga aytib beraman mana shunaqa o'zing keyin qotil bo'lib qolasan bolangni yoki nevarangni qancha qancha shunaqa bo'lib yotibdi ham aqllilik qilmanglar doktor emassan doktorni ham hammasi beraolmaydi o'sha mutaxassis litsenziyasi bor bu narsani qilishga ruxsatini olgan kategoriyasi hammasi to'g'ri keladigan doktor qila oladi hamma ham doktor bo'lib kasal ko'rishga haqqi yo'q shunda hammaga bizada baribir televizorga chiqib olib masalan hali diplomim bormi yo'qmi man doktorman desam yo'q kimmani ko'rib o'tiribdi boshqa aytaman bo'lar bo'lmas internetdan u yerdan o'qib olib bu yerdan o'qib olib aqllilik qilaman layk yig'aman oka lak hisobi qara bir ikki so'm topaman mana shunaqa bo'lib qolgan mana shunaqa bu bor narsa shuning uchun agarda bizani chaqirimiz bahrimiz dodimiz yetib boradigan joylar bo'lsa reaksiya qilishadi ba'zida chaqirishadi oka mana bunaqa debsiz mana bunaqa debsiz keling deb a man kovid paytida mana bir ikki marta dot soldim chaqirishdi reaksiya berishdi да o'z vaqtida o'zgarishlar bo'ldi juda yam ko'p mana hozir yana o'zgarish kutyapmiz prezident janoblari bilan ham hozir o'sha yig'ilish qilishga tibbiyotdagi eng og'ir masalalarni ko'tarish bo'yicha o'sha yig'ilishga tayyorlanib ko'ryapmiz hamma dardini yechishimizga qanaqa qilsak yengillar bo'ladi lekin bu narsa bilib olingki manman degan davlat xalqini tekinga tibbiyotini olmaydi bu sovet davlati shunaqa bo'lgan boshqa e, hech kim qilolmaydi bu narsani и qilishi ham kerak yo'q tekin bo'lgan narsani qadri yo'q bilib qo'ying man sizni kelib tekinga davolab berdim o'rtog'imisiz masalanda man bir tiyinman qadrim nima ketqizganimni ket ham bilmaysiz lekin siz bir oydan keyin kelib o'zizn yoningizdan boshqa yoqda davolansangiz iya yeah. dilmurod akam bir oy oldin manga shuncha pul ketkazgan ekan shuncha narsa qilgan ekan deb keyin chop qilib keladi dirmod aka anaerga mana bunaqa bo'ldi mana bunaqa bo'ldi oka o'shanda rahmatni ham hali nima qilib ketgan ekanman mana bunaqa ekan deb man bularni oluvdim dirmod akam beruvdi deydi shuning uchun tekin narsa ko'pincha qadr bo'lmaydi ko'pincha tekinni biza tushunmaymiz qilib qo'ygan odamni ham qadriga yetolmaymiz butun dunyodagi masalan oylik topsangiz qanchadir qismini siz o'zizni himoyangizga tashlab qo'ysangiz oilangizni bir narsa bo'lib qoladigan bo'lsa sizga tibbiyot katta sifatli уrнd yordam bera oladigan bo'ladi shunda ko'nglingiz tinch sh yurasiz bizani ham hozir birinchi aytadigan narsamiz shu butun dunyoda qilinayotgan amerika ochish kerak emas страховка qaytib kelsak hamma o'zi pulini to'lab qo'yib o'zini страховка olib qilib yuradigan bo'lsa tibbiyot mana bunaqa poliklinikadagi hozir уrоvenda yoki kompetensiyasi yo'q tomondan emas o'sha o'qishi ham diplomi ham нормальный doktorlar hammasi qaraydi hozir kadr masalasi bekorga atayotgani yo'q institut ochayotgani bularni hammasini boshqatdan o'qitish kerak bularni hammasini п qilish kerak bularni malakasini oshirish kerak hammasini lekin doktor yoqku kimdir kimdir bir narsa qilish kerak borib qidirib qidirib qayerda yuruvding shuncha o'zimizda ko'rsatdim nima qildi bo'rsangiz qo'rqib ketasiz o'shani ham doktor <laughs> degan diplom olgan odam lekin doktorlikka o'qish oson emas institutga kirib o'qib ilmi bor odam shu lekin shu ilmi bor <laughs> odam ham shunaqa darajaga yeta olmagan bularnianshu sabablardan birini yana bir narsani ta'kidlab o'taman man sizga siz ham balkim bu fikrga qo'shilasiz yoki qo'shilmassiz biron bir cчастный klinika ochiladimi yoki davlatni klinikasi bo'ladimi eng kichkina sohani olaman man hozir sizga hamshiralik o'sha yoqqa ishga kirish ham soqqa to'g'ri ko'z yumishimiz kerak u daвление o'lchashni bilmasligidan misol uchun kamchiliklaridan ko'z yumish uchun pul berib kiritiladi yoki bo'lmasam тем более siz aytayotgan jarrohlik bo'limiga ishga kirish yo boshqalarga kirish u hamshiranikidan ancha ko'proq man toshkent davlat san'at institutida o'qiganman bekitmayman rostini aytaman ritmika degan fan bo'lardi raqs degan fan bo'lardi to'g'risini aytaman pulga emas ozgina e'tibor berib beri uboradimd xizmatga ketardim lekin bizada mahorat degan dars bo'lardi hech balo bilan hal qilib bo'lmasdi uni turg'an azizov qo'lida o'qiganmiz hamida opa kurs rahbarimiz bo'lganlar pulga hal qilib bo'lmasdi tanish bilish ham hal qili bo'lmasedi o'sha fanga kirishimiz shart edi majburiy edi chunki u bizani spets bugun leh ham bor hal qilish mumkin imkoniyatlar o'qishdagi holat va uni evaziga keyin ishga kirish masalasi bor soqa berib mana qarang oddiy narsa bu malaka oshirish malaka oshirish uchun odam kategoriya olish uchun malakani oshirish kerak keyin borib kategoriya oldi odam hozir siz aytayotgandek xizmatini qilib yuribdi pulini berib qo'yibdi e, kuning bo'ldi e, man o'tding oе nimadan o'qishdan deydi boradi keyin yana pulini beradi kategoriya olib yana ishlayveradi xuddi shunaqa pul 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 hamma yoqda u hech qanaqa man o'zim dars berdim masalan spiskada o'n beshta kursant bo'lishi kerak to'qqizta sakkizta o'tiribdi qoniq qolgan nima o'sha hammasi pulini bergan menga hech kim bermaydiku o'sha kafedrani mudirlarimi e, prorektorimi rektorimi e, rektorim, qilib e, olgan man bilmayman ustida turmaganman biladiganim shu endi man kursni o'tkazib berdim tamom qildi ketdi endi imtihon olib buni ilmini ko'rishim kerak nima qilishim kerak man o'zi imtihon olmayman qaytib kelmaydi manga o'sha bo'ldi diplom bilan ketdi uni ilmini ham tekshirolmaman boshqa ham qildiman o'n yilcha shunaqa dars berib yurdim keyin manga bu narsa o'жa birinchidan oylikyi uchun emas m tekin uchun qildim sadaqa jariya deydi buni otini şey <laughs> bu de, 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 var. de man ilmli odam qoldirsam o'lganimdan keyin ham shu ilmini ishlatsa manga savob borib turadi deb qilganman oylik olmaganman vallahu alam shu oyligimni ham olishgan boshqa qilishgan и man voz kechdim bu ishni qilishdan sabab harom mani o'qitdi deb spiskamga kirgizib olib o'qitdi deb u yoqdan pulini olib chiqarib yuborishyapti kimda o'qidi menda o'qidi siz sia turg'an azimovga bordim degan man ham haligi bir ikki marta o'sha kinoga taklif qilishganda aktyor emasman o'sha professional aktyorlardan ko'p narsani maxsus bosh qilib beribmi yo xizmatimni qilib beribmi mana shu narsani berozgia o'rgat deganda shu do'stlardan shu mahorat degan narsani qanaqa qilish oddiy narsalarni mana bundaq qilsang chiqishini qanaqa qilish kerak har bitta narsani o'rganish kerak chunki o'rganmasdan hech nnarsani tagiga yetib bo'lmaydi bular ham o'qimadi qanaqa qilib doktor bo'ldi qanaqa qilib davolayapti aka mana rezultat ko'rib turibsiz kategoriya bor pulini olyapti davlatdan kategoriyasini olgani uchun bir kun o'qimadi pulini olib borib berdi shu mafiya agarda xususiy bo'lsa qarang xususiy bo'lsa institutlar xususiy inson uchun kim manga pul beradi kim manga pora beradi pulni kassaga to'laydi kassaga to'lab qo'ygandan keyin milinga o'qiydi kelmasa xayr kassaga to'langan puli kontrakt yozilgan Kelmasa, pulingni ham qaytirb olmaysan hech nam olmaysan hamma butun davlatda shunaqa Ya'ni шhтраф to'lanadi ishxonasiga yoziladi kelmadi o'qishiga deb shuning uchun mana mana shu korrupsionный sistemali institutlarni malaka oshirishlarni eski o'sha sovetskiy soyuzdan qolib ketgan hammasini buni yo'q qilib yuborish kerak yangi sistemaga o'tishimiz kerak o'qishdan boshlab agarda doktorni malakasi o'sha kerakli darajada bo'lmasa qanaqa qilib nima kutyapmiz unda o'qituvchi bilan doktor juda yaqin professor bilasizmi doktoraka bugun ko'ringan bo'lsa aybi o'qituvchini o'sha bergan ilmi yomonligi ozgina o'tib bilinadi butun jamiyatda bilinadi doktorni itvoq paytida o'qishi shunaqa qiyin bo'lgan biza shunaqa qiynalib o'qiganmiz sabab nimaga talab kuchli bo'lgan to'qqiz soatlab dars qilardik to'qqiz soatlab ertalab yettidan kechqurungacha shunga o'rgangan edik shu sistemaga o'rganib chiqib undan keyin bizani bo'sh qo'yib yuborgandan keyin hamma narsa esdan chiqib ketadi kimdir shu sistemaga kirgan o'zini ustida ishlab o'qib yuribdi topib qilib yuribdi u kamdan kam lekin yengil pora hisobiga safo boshqa bu ko'proq odamni o'ziga jalb etib to'g'ri yo'ldan adashtirib qo'yadigan yo'l tushunarli hozir e, man mana shu fursatdan foydalanib sog'liqn saqlash vazirligiga murojaat qilamanda xatosi bo'lsa siz to'g'irlaysiz sog'liqni saqlash vazirligiga shunaqa murojaat qilgan bo'lardimki bugun patriotchilik uchun emas eng zo'r mutaxassislar jamoasini tashkil qilib guruhini o'zbekiston respublikasidagi barcha davlatniki va nodavlat bo'lgan yani klinikalardagi shifokor jarrohlarni imtihondan o'tkazishni taklif qilgan bo'lardim va keraksizidan voz kechishni bu taklif bu talabim qayti no'rin bo'lsa ayting yo'q o'zi attestatsiya degan narsa bor yo'q undan tashqari deyapman alohida komanda tashkil qilib bugungi faoliyat yuritayotgan har bitta vrachdan o'zi shunaqa kategoriya bo'layotgan paytda mutaxassislik imtihon olish kerak lekin o'sha ham pul bilan o'tib shu pul bilan ketiyapti amaliy olaylik shuni haqiqiy bo'lishi kerak shuning uchun bu sistemani o'zi mana hozir yangi ministr bo'ldi он менеджер он может придумать yangi narsani o'ylab topish mumkin qanday qilib haqiqatdan bu koррупционный mana bu pul kelib turgan bilasizmi pul kelib turgan narsani to'xtatish qiyin okay, muşka muşka muşka, şuna, şuna kereki, bu juda qiyin narsa ak кормушка deydi shu кормушка shuni shundoq qilish kerakki bu o'sha bir odamni odamnihali pul olib hal bo'ladigan narsasi bilan bitish kerak emas menejerlar yoshlar bizdan yaxshiroq bu sistemani o'ylab topsa bo'ladi bu narsani masalan man buni xususiyda ko'ryapman agar institut bo'ladigan bo'lsa kassaga to'lab qo'ygan butun dunyoda o'sha kontrakt beriladi kelmadi xayr puling ham kuydi o'zing ham kuyding hech nima bo'lmaydi kelasan topshirasan bilasizmi o'qish palon pul turadi undan keyin litsenziya olish umuman qiyin narsa haligi qiynalib qiynalib o'qiymiz mana amerikada litsenziya uchun bilasizmi bitta emas o'n beshtadan imtihon topshiriladi har nimada topshirib turish kerak bo'ladi bo'lmasam ishlashga haqqing yo'q bizada yo'q u sistema yo'q unaqa yo'q unaqa yo'q bo'lsa kontrol zo'r bo'larekan zo'r bo'ladi o'sha nima qilamiz amerika o'ylab topib amerika bo'lganda nufuzli davlatlarda bor narsani olib shu sistemani tezroq kirgizish kerak shu narsa bilan ishlash kerak rurat aka manga javoblaringiz masalan tomoshabinlarga ham shu paytgacha ham yoqib kelyapti bo'lgan fikrdaman sababi demokratik javob beryapsiz yana bitta savol bermoqchiman sizga hozir umumiy qilib javob bersangiz faqat keling boshqa yoqqa o'tmaymiz o'rta osiyodan hisob olaylik o'zbekistonni tibbiyot darajasi qanaqa siz uchun o'rta osiyoni solishtirganimizna ichida man bilasizmi shunga juda ko'p harakat qilaman birinchidan o'zbek bo'lganim uchun nazarimda o'zbekistonda tibbiyot boshqa qo'shni qozog'iston tojikiston boshqalarga nisbatan ancha oldinda bu juda yaxshiki ilmimiz kuchli boshqa hamma qo'shni respublikada manga odam keladi hozir даже qanaqa yo'l bilan turkmanistondan ham bir kemiydi, Umumman, bir kel juda kamedi turkmanston umuman yilda bir odam hozir oyda bir ikkita o'sha odam qanaqadir yo'l bilan kelyapti o'tirib qarasangiz qirg'izistondan tojikistondan juda ko'p odamlar keladigan yani. sababi xudoga shukur ilmimiz bazamiz eng zo'ri bazamiz kuchli man faqat o'rta osiyoda emas biza hozir klinikamizni bazasi laboratoriya amerika bilan yevropa bilan bemalol biza mana isroillik doktorlar bilan ishladik mana necha yillardan beri haliyam billa biz amerikalik doktorlar bilan ishlayman boshqa bizani sohada katta o'zgarish yo'q bilib qo'ying masalan kardiologiyada orqadadurmiza bosh lekin mani sohamda biza shular bilan tengmiz hech qanaqa kamchilik joyimiz yo'q laboratoriyalarimiz eng zo'rlari o'sha o'sha ulaayotgan eng oldin arar man shunaqa olaman har doim apgrede qilaman uже eskidimi kompaniyaga qaytariladi yoki o'sha chetga o'tib buyetga sotib yuboramiz baribir uni ishlatiladi yuz qilsangiz bo'ladi lekin o'sha upgrade qilib yangisini zo'rini ishlatishga harakat qilaman diagnostika bo'yicha ham boshqa bo'yicha ham eng zo'r rezultat olaman deydigan bo'lsak man tibbiy turizm degan narsa bor shuni rivojlantirishib hamma kelsin bizaga наоброт qanchalik shu odamlar keladigan bo'lsa xalqimga ham respublikamga ham o'zimga ham foyda bo'ladi kimdir keldi гостinida turdi mayli sizni xususiy гостиница bor bordi anavi stolovoy bor uni cчастный u yerda ovqat yeydi tushunyapsizmi samolyotda uchdi bizani aviakompaniyada yana aeroportga pul to'ladi misol то есть bu yerga kelganda shu odam hamma yoqqa pul ber kerak bizaga hmm. pul olib kiryapti oldin nima bo'lgan bizanikiar butun valyutamizni olard olib borib izroilda germaniyada hindistonga tashlab kelardi bu minus shuning uchun bu mani xohishim ham intilishim ham hozir o'sha respublikada tibbiy turizm bo'yicha agentstva bor ularni mana juda qattiq ular bilan ishlaymiz hozir ko'p kasalni man amerikadan olib kelyapman shuni ham vizasiga uh, mana endi endi yordam berishyapti o'sha ancha payt vizadan ham qiynaldik eski bizadan ketgan o'sha uh, izroilliklar bor masalan ketib qolgan masalan qo'shni respublikalardan ketganlar bor u yoqqa borib qolganu u yoqda qimmat bu yerda arzonroq qilayotgan narsamiz umuman bir biridan farq qilmaydi shuning uchun bu yoqqa keladi davolanyapti bizda natija olyapti borib aytyapti mana o'sha yerda bolalik bo'lib keldim o'sha yerda mana bo'lib keldim mana bunaqa bo'lib keldim uni eshitib mana kelishyapti hozir o'zimizni представitеlьствоni ochyapmiz amerikada shular ochilsa bu yoqqa bemorlarni yig'ib jo'natib jo'natvi ular kelaveradi xudo xohlasa bizlarga shu obro' ham e'tibor ham chunki eng zo'ri shu qayerdan kelib davolanyapti amerikadan kelib davolanyapti sababi nima o'sha o'sha narsani qilyapmiz hech qanaqa farqi yo'q lekin bizada arzonroq doktor zarplatasi arzon tushunarli demak o'rta osiyo orasidan nisbiy solishtirganimizda o'zbekistonda en birinchi o'rin birinchi o'rin o'rinchi birinchi o'rin ho'p rahmat ho'p endi kasalliklar masalasi ho spid spid kasalligi bizada e, rivojlanishi va ko'payishi to'xtab turgan ham narsa emas yoki ki, kamayib ketayotgan ham narsa emas bu faqat oldiga ketayotgan narsa bu afsus lekin shunaqa gaplar eshitganman işte, shu gaplarni tasdiqlaysizmi yo'qmi spid kasalligi faqat jinsiy e, aloqadan emas shu doktordan sartaroshdan qilgandan ham yuqishi mumkin ekan qolaversa <laughs> himoya vositalarimiz bor yaqinlikda ko'pincha bizada oddiy xalq tushunchasida faqat jinsiy aloqada yuqiladi degan fikr bor lekin jinsiy aloqada ham himoya vositasi ham himoya qila olmaydigan holatlari ham bor deyishadi mana shu kasallik haqida biroz gapir gapirgansiz oldin kanallarda boshqa yana uh, yengilik masalalarda nimalardan ehtiyot bo'lishlarini aytaolasiz va bu kasallikni bizda ko'payib ketayotganligining sababi nimada birinchidan o'sha tibbiy madaniyat deymiz tibbiy madaniyat yo'qligi boya aytayotganingizdki buni bu bu bir nechta turlari bor o'sha vertikal turlari deymiz qondan o'tadigan turlari bor boshqalari bor и так lekin o'sha bizada tibbiy o'sha ilm bo'lmagani uchun gigiyena bo'lmagani uchun ko'proq bu kasallik qo'zg'aydi boya aytayo'tganingizdek stomatolog agarda o'sha vijdoni bo'lmaydigan bo'lsa o'sha bitta ishlatgan narsasini boshqalarga ham ishlatsa yoki o'sha sterilizatsiyasini to'g'ri qonun qoidalar bilan qilmagan bo'lsa albatta u yuqtirib berishi mumkin u uni hech kim inkor <laughs> qilolmaydi unga kim ko'tidan ko'tadan tekshiribdi qatdanbittat borib eslab aytib uni bo'yniga qo'yilmaydigan bo'lsa o'sha uni очень qiyin narsa uni ko'rsatib berish keyin o'sha нагрузка degan narsasi bo'ladida vichda agarda o'z vaqtida diagnostika qilinsa dorilarni ichib turilsa o'sha нагрузкаsi past bo'ladi же masalan erda bo'lsa uylansa xotiniga yuqmasligi mumkin yoki наоборот xotinda bo'lsa eriga yuqmasligi mumkin agar dorilar bilan ichib yursa o'sha infeksionniy нагрузkasi past bo'lsa unga ham tibbiy ozgina o'sha ilm kerakki shu narsani tushunadigan bugun vich kasallarni pesmo o'xshagan ajratib qo'yish yo'q hech qaysi davlatda ular ham yashashga haqqi bor faqat ular ham o'sha qonun qoidalarini bilishi kerak agarda ko'p yillar o'ziga qarab dori darmoni to'liq beradigan bo'lsa hech qanaqa muammosiz normal hayot hayotbugun kechirish mumkin e bularni ichida juda ko'p vaksinalar o'sha dorilar chiqib ketdi bularni o'sha unaqa saksoninchi yildaki hammasi o'lib ketadigan ahvolda emas davosi yo'q lekin нu endi e, davosi emas bilasizmi ko'p kasallikni butkul tegi yo'q qilib bo'lmaydi surunkali masalan kasallan uni ushlab turish mumkin juda ko'p yillarga buni уже davolash deb aytiladi faqat qon orqali yuqadimi yo'q tug'ayotgan paytda masalan родовой put orqali o'tishi mumkin yoki bo'lmasam qon quyganda o'sha so qon orqali yuqishi mumkin jinsiy aloqadan yuqishi mumkin ya'ni buni turlari juda ko'p lekin o'pishganda yuqmaydi shilimshigni ichida so'lakda di so'lakda yo'q so'lakdan yuqmaydi u qo'l qo'ldan berganda anaqa kiyimdan boshqadan yuqmaydi yuqmaydi idishlardan foyan yo'q unaqa yuqmaydi hop sartaroshda sartarosh agarda bizada sartarosh deganda haligi chilti harsa qilib yurishgan sartaroshlar shuni eshitilardi yoki soqol olganda qonardi haligi опасны britva bilan brita bilan baki kesib yuborsa albatta yuqishi mumkin unda ham yuqadi manikur qilganda ham kesib yuborsa qon tegsa yuqishi mumkin qon tegganda yuqishi mumkin o'sha qonni abromodga qilib qonni abromodga qilish ancha murakkab uni e, bosimni tagida katta temperaturada qilish kerak и o'sha haligi man yana bitta eshitganim ichga o'sadigan tirnovlarni to'g'irlashadiyu shu paytda o'sha o'sha manikyur o'sha manikyurda aytyapman shuni manikyur deb shuni aytyapman bugun bugun qat'iy yoshlarimizga mana bu narsalardan ehtiyot bo'ling deb asosiy narsalarni aytib o'ta agarda e'tibor bergan bo'lsangiz man boshida aytdimki har narsani kelib chiqishiga sabab odamni e'tiqodini yo'qligi e'tiqodsiz odam mana shunaqa xohlasa xohlamasa shu ko'cha bir kun kunemas bir kun buni parakandaga olib keladi zino qilmasangiz aka o'zidan o'zi kelib qolmaydi zino qilinmagan odam agar hammamiz halol bo'ladigan bo'lsa ishxonada stomatologiya ham manikyur ham оbrabotка qilib qon teggan bo'lsa uni ishlatmasdan yo <laughs> tashlab yuboradi yo <laughs> uni stevilizatsiya qildirib ishlatmaydigan bo'lsa vijdon bo'lmaydigan bo'lsa kalla boya aytayotgandek <laughs> kallani ichida faqat pul soqqa turadigan bo'lsa mana shunaqa ahvol bo'laveradi xudodan qo'rqish kerak birinchi bo'lib halol bo'lish kerak ana o'shanda to'g'ri ish bo'ladi hammasi xudoyam bir <laughs> necha marta sizga baribir шанс beradi yo'linizni topib olsin bandam tur aybini deb to'xtab tur o'ziga kelib qolar qolardi yo'q qilganingizdan keyin keyin yoziladi ayblar ham alloh bandasini yaratib qo'yibdi yaxshi ko'radi shans beradi unga qilishigiz kerak shu narsani vich bu xudoni qarg'ishi xudoni balosi nimaga zinoni orqasidan kelgan narsa narkoman uryotti bitta shpritsdan qildi ana o'shadan ko'paydi голубойlar ochiq aytaveramiz o'sha kotlardan yuqdi hamma yoqqa hamma yoqqa tarqab ketdi nimasini noto'g'ri gaytamiz bor narsa narkomanni shpritsidan jinsiy aloqa koa qilgandan o'shandan yuqib kelyapti oddiy erkak bilan ayolni yotishidan emas bu ko'proq o'shalardan bo'ldi nimaga unaqa bo'ldi chunki qilgan aloqa bo'lganda смазка bo'ladi teri повреждение olmaydi orqaga qilganda смазка yo'q teri повреждение oladi qon o'sha bu yerda mikroтрещина bo'ladi ko'zingiz bilan ko'rmaysiz yoriqchalar o'sha yerdan mikro qonchalar chiqadi u Uh, yo nimani no ko teshigidan haligi mikrotrеhina bo'lgandan holatga o'tadi va olatdan o'tga o'tadi shunaqa qilib erkaklarni ichida birinchi o'sha голубойлarni ichida bu kasallik ko'p topildi даjе boshida bu голубойlarni kasali deb ham aytildi saksoninchi yillar mana saddum nimaga berildi bizaga hammasi shuni ichida xudoni tanisa aka bu narsalar yo'q bo'lib ketadi hop endi uh, yana keyingi savol mana uh, shu temaga kelyapman uh, bugungi kunda proтиutsa borku fohishalik mana shu narsa rivojlanib ketayotgan taraflari ham yo'q emas va bitta narsaki nima qilishim kerakman deyaptida misol uchun ularga shunaqa savollar beri bu eng древний профessiya aka eng древний профессiya qo'lida ishi yo'q boshqasi yo'q mana boradi pul beryapti shunga albatta birinchi bu ko'chaga kirish hamma ham kirmaydi bilib qo'ying hamma ham kirmaydi sabablari mana shunaqa ko'rsatildi birinchi bo'lib o'sha shunaqa bir holat bo'ladiki majburiy bular срочhno pul topish kerak bir narsani hal qilish uchun e, hech qanaqa yo'li yo'q boshqasi yo'q kimgadir boradi so'raydi u aytadi san bilan yotaman deydi pul beraman ishingni hal qilib beraman mayli deb shunga rozi bo'ladi ish bitadi уже shu bilan shu ko'chaga kirib qoladi aka okay. bu bir tomoni yana bitta tarabi bor men erimdan qoniqmayapman man xotinimdan qoniqmayapman degan variantlarga davo bormi bu bu atigidan qilmayapti bu, bu, bu rostdan kelyapti sizga ham keladi bular aka okay, yo'q emasda to'g'rimi masalan ham shu bo'lsa hmm. lekin manga prostitutka kelmaydi yo bolani prostitut demayman agarda haqiqatdan muammoying bo'lsa qo'l ushlashib kelinglar gaplashamiz sababini topamiz yordam beramiz lekin ko'chada bitta пrostitutkani ushlab olsangiz o'zini oqlash uchun qanaqadir bahxona tayyonlab qo'ygan bo'ladi hmm. yaqinda bitta pereдачni ko'rdim maska kiyib olibdi esimda yo'q xotini mani xotinim qoniqtirmaganiga ko'chaga chiqishga majbur bo'lyapman nima degani nima majbur qilyapti ko'tingga birov tepyaptimi sani qoniqtirmayotgan bo'lsa kel so'ra nimagaligini o'rgatayli senga yo'l yo'lini nimagaligini ayollarga ovqat qilishni o'rgatamiz masalan hamma narsani o'rgatamiz eri bilan qanaqa muomala qilishni o'rgatmas ekanmiz endi o'sha psixolog shunaqa yordam gapirib beryaptida fikr bildiryapti fikr bildiryapti yo' fikrda jon bor boshqasi bor lekin bu seksuolog emas seksopatolog gapi emasda bu keli, da, yani narsa televizorga chiqib hal qilinadigan joy emas bu er xotin kelib mutaxassisni oldida hal qilinadigan narsa indивидуальны yo'li bor uni topamiz uni hal qildirib olamiz har doim bu narsa mana shunaqaki faqat oldinga kelasan shu yerni o'zida hal qilamiz boshqa hech qanaqa narsa yo'q uni ko'chaga chiqib boshqa bu bahona aka hamma o'ziga yo'l topib oladi qilayotgan o'g'irligiga ham muttahamligiga ham pohishaligiga ham boshqasiga ham yo'l topib olgan shuni ushlab olgan aka mana shu mana <laughs> shunaqa edid shuncha qilyapman bo'ldi shu demak ilmiy va tibbiy yechim bor bu narsaga albatta okay, bitta narsa asosiy narsa hozir ko'rib turganlar aytadi e man bilasizmi qayerda ishlayman man bilasizmi bozorda joyim bor man bilasizmi kimman deganlar bor buni sekretligi ta'minlanadi to'g'rimi albatta uni kimman birinchidan anonimos deyiladida nima zalb bilan keldi nima bilan keldi hech kim uni bilmaydi ham boshqa ham doktor bilan o'shani o'zida qoladi ko'p narsada bizda anketaga yozilmaydi ham hech qanaqa narsa ho'p delmurod aka mani savollarim judayam ko'p undan tashqari muxlisdan savol kelgan lekin bitta savol bor -ah -um. man bu narsani siz bilan suhbat qilishn rejalashtirmasimdan oldin beraman degan edim doktorda aynan urologiya tomonlama o'zi kasal bo'lsa nima qiladi man o'zi urolog emasman man seksopatolog -ma seksopotolog -ma sohangiz bo'yicha kasallik bo'lsa juda yam yaxshi savol birinchi bo'lib gap shundaki doktor o'zi mutaxassis bo'lganda har bir o'sha kasallikni yaxshi bilsa uni oldini olish uni profilaktikasini yaxshi biladi agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz o'zingiz bilan mansolz qorningiz bor sport qilmaysiz siz ko'rasizmi testoteron tushib ketgan qurrayb yotasiz yaxshi emas boshingiz og'riydi jahliniz tez chiqib ketadi depressiyaga tushib qolasiz manda u narsalar yo'q man sport qilaman ilgan ekan o'rtoqlar lekin menga qarang man sport qilaman har kuni mana renlai turibdi borolmasam zolga xonamda o'tirib trenirovka qilaman ovqat yeyishni işte. nafsimni tiya bilaman nima mumkin nima mumkin emas bilamanki mana buni yesam mana man mama bu muammo keladi endi o'zini kasbini quli hisoblanadi <mess>, agar sizdaki bo'lsam qanaqa qilib birovga aytaman diеta qil o'zingga qara bu nimaside nima qilib aytaman mana man yuribman qara san nimaga bunaqa deyman man oltmish yoshga kirdim deyman hali kunida ikki marta bo'lmasa qulog'imizdan par chiqib ketadi aka shu ahvol nima qilamiz odam aka man ham sandaka bo'lishni xohlayman deydi keling mana ham shunaqa qilay deydi man trenirovka e qilayotganda mana zolga borganda uncha muncha odam chidomaydi bizani trenirovkaga har kuni bir yarim soatdan uch soatgacha trenirovka qilaman man maza qilaman trenirovka qilsin chunki bilaman bu manga foyda namozda ham ro'zada ham ko'proq ro'za tut nima qiladi turdim payg'ambar rasululloh sallallohu alayhi vasallam ertalab yebolamia keling ro'za tutamiz degan ekanlar nafl yeguli chiqib qolsa mayli ochib yuborsa ham bo'ladi ech problemasi yo'q nima men nima kamim bor nima qiladi hozir mana yengil kichkina kunlar roza tutsak o'tiraveramiz u ham foyda juda ham. Olimni nobelskiy premiya oldi bularni ko'rsatib berib ilmga mana xudoni ilm xudoni topib beryapti bizga. qancha aql kerak yana senga yana nima kerak qilish kerak shuning uchun o'zini kaffini ustasi hech qachon o'sha narsaga duchor olmaydi. agar duchor bo'lib qolsa u, u mutaxassis emas ekan o'zi undan qochasiz ehtiyotim qilib yuraman demoqchisiz albatta albatta mm har -hmm. bir narsani tagi profilaktikada profilaktika qilgan profilaktika narsa odam o'shanga uchramaydi miyada turishi kerak shu narsa и birovlarga o'nday bo'lishingiz kerak man shogirdlarimga ham boshqasiga ham hammasiga nimaga bunaqa qilyapsan deyman bu qanaqasi san oldingga kelgan odam sani qaraydida mana bunaqa ahvolingni ko'rib ye yeah, o'ziz qilmasangiz manga nima aytyapsiz deyi domlani ham aytganini qilish kerak ham qilganini qilish kerak domla til bilan emas xatti harakati bilan o'ynay olishi kerak bizda ham xuddi shunaqa ho'p yana bitta narsa mani qiziqtiradi ijtimoiy tarmoqda man shaxsan sizni rasmingiz bilan yoki <laughs> videongiz bilan ko'rganman reklamalar qilasiz narsalarni misol uchun ko'p reklama qilayotganingiz b qanaqadir sprey reklama qilyapsiz u spray aynan jinsiy aloqa paytida foyda beruvchi narsa ekan lekin u sprey mani savolim tug'dirgan u davolamaydi to'g'rimi shu narsa to'g'risida ham aytaylik reklama qilish uchun pul olasizmi hozir gapni aytib beraman birinchidan man o'sha bir dori to'g'risida uzoq gapirganman o'n bet misol uchun shuni bir kichkina joyida shunga urg'u berib ketyapman buni qanaqa ishlatishi qachon bo'lsin reklamadatl o'sha joyni kesib apti kontekstdan ajratib и o'sha joyini qo'yib beryapti sizga man aytyapman примеру sprey bu olat boshini sezuvchanligi kamaytirib beradi kimda holat boshini sezuvchanligi yuqori bo'lganda buni ishlatsang bu foyda beradi deyapman misol uchun u shunaqa ka haqiqatdan lekin kimda tez tamom qiladigan bo'lsa hamma ishlatsa bu yordam beradi degani emas lekin o'sha narsalar olib tashlangan bu aytyapti holat tez ketganda agar buni spreyni qilsang sanda yaxshi bo'ladi degan narsani qo'ygan qoldirgan bo'ldin holdami siz bilan kelishgan holdami bu narsa qarab turing aytaman bular man butun tekst bo'yicha gapirib chiqdimda reklamani polniй qo'yish mumkin kesish mumkin man qilgan xizmatimga qilgan ilmimga grant deymiz grant bersa boshqa qilsa qilib berishim mumkin manga aytyapti aka shu dorini ta'sirini bilmoqchiman ho'p qani buni analogi ha mana yevropada chiqqan qani buni ishlatilganligi oldin beradi undan keyin qani ko'rsatib ber shu bu analigin shu ichi bilan bir xiligini qo'p ko'rsatib ber ana endi olib kel endi mana o'zimizda ko'ramiz registratsiyadan o'tkazdingmi toksigone o'tdimi hammasi o'tib bo'ldimi ber nechta yigirmata ellikta bemorlarga beramiz hammasini ishlatadi so'raymiz aka qanaqa bo'ldi nima bo'ldi undan keyin olib kel endi kamerani olib keladi mana ellikta kasalni qildik hammasi mana bunaqa oтzыв bu bunisi dedi bunisi bundoq dedi ho'p demak oxirida aytiladi agar sizda mana bunaqa mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa buni ishlatishingiz mumkin bo'ladi grantini olganmiz pulini olganmiz bemorlarga tekinga kasalliki berdik doktorlarga qo'shimcha bu o'sha qilgan ishi uchun дополниtelьный oylik hisoblanadi chunki bizada doktorlar yana дополнительно ilmiy ish qilganiga ya maqola yozganiga ya boshqasiga pul oladi jurnalga yozganimizga boshqa qilganimiza gonorar deydi bizada gonorar beradi bu ham bizada shunaqa tirikchiligi bor hamma doktorda bor lekin hammaga ham murojaat qilmaydi hozir tavsiya qilaverasizmi shu narsani yana baribir man baribir emas bu mandan вообще ular bir marta o'sha reklamaga olgan uni million marta ishlatadimi bir marta ishlatadimi man bilan u kontraktda yo'q tushundingizmi man xulosa qilib berishim kerak edi bu hozir fikiz qanaqa ishlatish mumkin o'sha narsani agar olat boshini sezuvchanligi o'ta o'sha sezuvchanlik kuchli bo'lganda albatta zo'r yordam beradi ho'p отрицательный holati yo'qmi <laughs> bu faqatnima <laughs> uchuny bor man hozir aytib beraman agarda buni noto'g'ri ishlatsangiz misol uchun ishlatgandan keyin yuvib tashlash kerak yupib tashlamasdan yup ishlatadigan bo'lsa ayolingizga ham shu narsa kiradi u hech narsani sezmaydi <laughs> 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 tushunyapsizmi gapim sepgandan keyin foydalanadi foydalangandan keyin oldin sepib bo'lgandan keyin besh minutda yuib tashlash kerak tozalab keyin yaqinlik qilish mumkin manda yoki dilmurod aka muammo bor deb o'ylamanglar прост foydalanmoqchi bo'lganlik tavsiya berib ketyapmiz endi dilmurod aka qaysi yoshdan boshlab jinsiy munosabatdan umid uzish kerak hecqayi yom o'lguncha вообще <imdiala> bunaqa narsa saksonboy to'qson boy qayerdan keladi aк спирт сахар mana shunaqa narsalardan endi ana ko'rdingizmi o'sha сахарni masalan aкmi amerikanskiй o'sha диеtolog uh, endokrinolog uh, dunyodagi eng zo'r o'sha mutaxassis aytdiki diabetolog сахарный диабет bu kasallik emas dedi bu образ жизни edi hayot tarzingni o'zgartirsang problema yo'q erinchoqlikdan dieta qilmaslikdan harakat qilmaslikdan keladi agarda siz harakat qilsangiz bilib qo'ying har kuni erinmasdan gulyukoza muskullarda yo'qoladi akslanadi demak siz har kuni chopib tursangiz yurib tursangiz sport qilib tursangiz uglevodlarni karb deydi o'shalarni agranichen qiladigan bo'lsangiz yo'q sizda kasal osmonga qarab yotsangiz <laughs> paqillatib oshlarni yeyaversangiz to'rtlarni yeyaversangiz shirinlarni yeversangiz haddan tashqari ko'p ovqat yeydigan bo'lsangiz sizda bo'lmay kimda bo'ladi qorinni paydo <laughs> bo'lishi birinchi diabetga qadam bo'ladi undan keyin mana bundoq qaragiz mana bu yerda dag'allik boshlanadi грани шеи deymiz qora boshlanadi bo'yinda ana o'sha уже ikkinchi simptom bu rezdend oshib ketdi уже diabetga уже yetib keldingiz degani bo'ladi qanchalik kech bo'lmasdan ozishga harakat qilasiz sport qildirasiz kardio deydi u ham s yurak urishini tezlatadigan mashqlarni qildirasiz diabetdan qochib ketaverasiz endi dilmurod aka man bilishimni siz bilmaydigan bitta ma'lumotni aytaman ho'p siz ham oshni yomon damlamaysiz siz ham oshni yaxshi ko'rasiz lekin man oshni <laughs> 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 doim damlayman o'zim qilgan oshni yaxshi ko'raman amerikadaak oshizku siz ham amerikada hmm. osh qilib beraman gap shundaki mani bolalarim yaxshi ko'radi hammasini konserva qilib морозильникka tiqaman yo'g'imda qizim bolalarim sha adam qilgan osh deb olib yeb o'tirishadi man o'tolarga hammasiga qildiraman lekin ko'p osh yemayman ozgina ozgina uni hammasini sha o'zini porsiyasi bor endi bir hafta диетta qilsangiz bir kun nima yesangiz yeyshingiz bo'ladi lekin man o'sha osh yegan kunimni ertasiga borib ikki soat uch soat trenirovka qilaman keyin kardio ko'proq chiqarib yuborish kerak b albatta ho'p dilmurod aka savollar juda yam ko'p juda yam ko'p sizni oldizga kelayotganlar ham juda yam ko'p lekin biz muxlislarga va'da qilganmiz savol yo'ling deb suratingizni qo'yganmiz judayam ko'p savollar kelgan agar ma'qul bilsangiz shu savollarga o'tsakda qisqa qisqa javob berib o'tib ketsangiz ham ma'lumot bo'lgan bo'lardi lekin bir narsaga aytaman e, man tomosha qilib turganlarga balki peрерыв qilamiz перерыв qilamiz qilamiz hozir давайе 'ishdan hozir bitta narsani aytib o'taman toqlar institutni ochganlaridan keyin yana suhbat qilamiz albatt chunki hammasi bo'lmadi demak davom etamiz demak biz doktor d janoblari bilan suhbatn olib boryapmiz siz ko'rayotganingiz otkav yakima yakka loyihasi ismim abduos biz suratga olayotgan manzil bugun doktor d ni klinikalarida olib boryapmiz yana bir bor katta rahmat vaqtingizni ajratganingiz uchun va muxlislarga suratingizni qo'yib savol yo'llang deganimizda savollar berilgan u balkim sizga ma'qul balkim ma'qul kelmaydigan savollar bo'li bunaqa bo'lmaydi javob berishimiz kerak bo'ladi va'da shunday i yo'q deak bizga savol yo'llagan birinchi savol egasi yulduz ochilova assalomu alaykum o'zbekistonda ham eko qilish arzon qilsangiz bo'ladimi hozirgi kunda nima sababdan befarzandlik ko'payib ketyapti shunga qanday maslahat bera olasiz javob uchun oldindan rahmat hamma narsani chegarasi bor <laughs> qizim shu qilinadigan narx navoni ham chegarasi bo'ladi bo'ladi tan narini ustiga qo'yiladigan narsalar <laughs> agarda налогlar qo'shiladigan bo'lsa inds qo'shiladigan bo'lsa masalanda bilib oling yana hozir logistika deydi ya'ni olib kelishda narxlari qimmat bo'ladigan bo'lsa bu narsa qimmat bo'laveradi qimmat bo'ladi sabab o'zbekistonda bitta joyda buni ishlatadigan оборудования ham reaktiv ham suyuqliklari ham hech namarsa ishlab chiqadi hammasini yevropani har xil davlatlaridan olib keladi bittasi bir oyda keladi bittasi yarim oyda keladi bittasi uch oy to'rt oyda keladi mana shunaqa shuning uchun uni tan narxi faqat o'sha hamma narsa yig'ilgandan keyin uni hisoblab shundan qilib chiqiladi shundoq ham biza doktorlarni oyligi past bo'lgani uchun hozir o'sha dunyoda olib qaraydigan bo'lsak eng arzon o'sha ivf texnologiyalarni eng arzon joyi o'sha o'zbekiston qozog'iston hisoblanadi siz qayea qayeqqa boradigan bo'lsangiz ham xuddi shu narsani to'laysiz undan tashqari samolyotda yashaganingiz yo boshqa qilganingizni hisobiga masalan o'zgarish bo'ladi mana turklar arzonroq qibiz deb aytib chiqishibdi bilib qo'yingki ular turkiyadan o'zida chiqqan dorini olib kelib qilishyapti bu nolegal hisoblanadi biza xuddi shu dorini legal holatda pочhти ikki barobar qimmatga sotib olamiz kompaniyani o'zidan kompaniyani o'zini vakillaridan so'rasak aytib berishadi lekin эффективность sifati ancha past mana sizga xohlasangiz uni tanlang xohlasangiz buni tanlang endi bepushtlikni ko'payib ketishi uni butun umr gapirib kelinyapti oxirgi ellik yil ichida har yil bepushtlik ikki barobardan oshib boryapti buni sabablari o'sha kam harakatli mana kompyuterlar o'tirdi bolalarngiz ilgari ko'chada chopqillab yuradigan bo'lsa endi kompyuterdan ota olmaysiz uydan qimirlamaydi agressiya даже haligi ko'radigan narsalari ham hammasi monstrlar boshqalar ya'ni narkomaniya ichkilik noto'g'ri ovqatlanishlar hamma ovqatlarimiz o'zi bizani консервированный produktlar <laughs> unaqa uyda ovqatlari organik <laughs> produktlarni qabul qilishda kamayib ketdi undan keyin ishxonalarda hamma yoqda o'tirib ishlaydigan ishlar bo'lib ketdi jismoniy harakatlar <laughs> yo'q mana shular <laughs> sabab bunga har yili ikki protsentga bepushtlik oshib boryapti ellikinchi yillarga borganda judayam katta tayanch ahvol kelib qoladi shuning uchun yuqori texnologiyali davolash texnologiyalarini ishlatishga undan ham katta talab bo'lib qoladi bemalol eko qilish pulini aytib keta olasizmi aytdimku hozir ekoni masalan endi hammasi eko deb tushunishadi eko bor uni bir necha xil nimasi bor stimulyatsiyasi bor короткий протокоl длинный протокол bular hammasi endi man o'rtacha agarda qimmati bilan arzoni olsam uch ming uch ming ikki yuz atrofiga tushadi любой joyda qiladigan bo'lsaniz bu ч tushunarli yana shunga o'xshash e, savol sori usmonova doktorda nega buncha qimmat davolash markazlaringga sizlarni cho'ntakbop kliyentlaringdan tashqari oddiy xalq ham qadam bosadimi endi <laughs> birinchi bo'lib tannar olgan o'sha nimadan tan narxidan kelib chiqadi qanaqa agarda manda uzida apparat xitoydan olib kelsam besh ming dollarga masalan yoki man yevropadan o'sha filips olib kelsam ikki yuz ming dollarga farqi osmon yercha farq bo'ladi bilib qo'ying tan narx faqat shu dunyodan o'sha siz doktorni ishlatayotgan işte, oyligingizdan boshqadan kelib chiqadi siz hech qachon karmonigizdan qo'shib qildirib bera olmaysiz doktor hech qachon o'ylamaydi hamyonbop qilishni doktor o'ylaydi sifatli aniq diagnoz qo'yib aniq davolashni shuning uchun biza arzon yoki sifati yo'q narsalarni ishlatolmaymiz işte, har bir inson o'zi hal qilishi kerak kimdir ferrari bino kimdir masalan o'sha hamyonbop moshina olib mingisi keladi lekin u ham bu ham o'zicha xalq ho'p guli ibodova savol beryaptilar assalomu alaykum ochiq shaxsiga doktor <laughs> ishjanovni ko'rolmaslik bepisandlik qilib qarshi chiqasiz qanday inson ekanligingizni bildirdingiz ishjonov har bir bergan efiridan millionlab odamlar uyda turib davo topyapti yoshlarga yo'l berish ya'ni kimnidir o'zidan zo'r ekanligini tan olish vaqti kelmadimikan savolimni albatta o'qing va bering hurmatli boshlovchi berdim javob eshitasiz birinchi bo'lib rahmat savolingiz uchun bu manga juda yam yaxshi o'sha aytishimcha bo'ladigan narsa bilib qo'yingki doktor degan narsa doktorda de, hech qachon uy sharoitida davolash degan narsani o'zi yo'q umuman meditsinada yo'q doktor ko'radi tekshiradi diagnoz qo'yadi ilmini ishlatib butun dunyo vrachlar tashkilotini guidelans deyiladi ya'ni qonuni bo'yicha davolaydi o'tirib olib uyda kapelnitsa olgin mana buni mundoq qilsang yaxshi bo'lib ketadi degan narsa yo'q sizni fikringizcha shunaqadir balki o'sha hech qanaqa e, imkoniyati yo'q odam uchun qanaqadir balki bu shansdir lekin mana unaqa uyda o'tirib olib davolaning degan narsalarni bilmayan mashklarni aytishimiz mumkin parxez aytishimiz mumkin yordam beradigan narsalarni aytishimiz mumkin keyingisi yoshlarni ichida talantli yaxshi yoshlar ko'p judayam lekin bular hammasi ilm bilan shug'ullanadigan ilmiy darajasiga intiladigan bir narsa joyda o'sha o'zini ustozi bor qanaqadir o'sha maktabda ishlaydi u yerda bor man siz aytayotgan doktorni na diplomini na uni o'qigan joyini na kafedrasini hech narsasini bilmayman shuning uchun uni gapirayotgan gaplari tibbiyotda yo'q narsa manga baribir siz qanaqa tushunasiz qanaqa tushunmaysiz xudoni oldida to'g'ri o'sha beradigan javobim eko klinikani tekinga ochib beraman deganiga hamma pul o'tkazibdi nechi ming dollar rosa pulni olgan eko klinika yo'q Ma, man aytganman hech qachon ocha olmaydi oligarx odam ocholmaydi bu narsani eplasa qani endi ko'rsatib qo'ysin nechchi yil bo'lib ketib qoldi уже hali ham odamlardan pul so'rab yotibdi ham kartasini tashlab yotibdi bu moshennik xohlasangiz yoqsangiz yoqmasa bu moshennik mashennikki mashennik deyman boshqa narsa yo'q ho'p keyingi savol sora tohirova cho omad savolimni o'qing iltimos debdilar savollar mazmuni shunday uzoq yozilgan hammasini batafsil turibman assalomu alaykum doktor d sizga savolim bor savol shundan iborat ekanki qizlar agarda bir yomon yo'lga qadam qo'yib qo'yishsa ginekologga olib borib tekshirib uni yomon yo'lga yurganligini bildirish mumkin bolalar shunaqa yuradigan bo'lsa ularni qanaqa tekshirish mumkin mumkinukin uni ham bilish mumkin to'xtang keyingi savol va o'g'il bola jinsida tug'ilganlar borgan sari aksariyat hollarda hezalak sifat bo'lib ketyapti buni ham o'sha jinsga bog'liq joyi bormi o'shanga tegishli joyini davolash mumkinmi dean xarakteri na deb savol bergan uchta savol shunda endi birinchi bo'lib e, bu to'g'risida ko'p gapirib beraman tug'ilganlarni ichida qanaqadir o'sha e, gender deymiz o'sha genderli problemalarga moyillik to'rt foizgacha odamda bo'ladi lekin tarbiya to'g'ri bo'ladigan işte bo'lsa hech namasi bo'lmaydi ollohni o'zi o'sha lut qalbini bizaga ko'rsatib erkinlik berilsa nimaga olib kelishini taqdirini ko'rsatib qo'ygan agar o'sha luttibozlar deb aytamiz ko'plar bu narsani ma'nosini tushunmaydi s lutqaminiga a'zo bo'lgan boshqacha tilda bugungi zamonda gomoseksuallar deb aytsa bo'ladi o'sha noto'g'ri qilingan tarbiya o'z vaqtida qilinmagan narsa o'shanaqa narsaga olib keladi siz agar bu narsani ko'payib ketayotganini ko'rgan bo'lsangiz demak tarbiyamiz yomonlashdi xudodan uzoqlashdik qanchalik uzoqlashsak yana o'sha narsaga kelamiz gey yevropa deyiladi amerikada dey, ham mana juda ko'p erkinlik chegarasi yo'q bora bora yana shunga olib keladi bolangiz tug'ildimi qiz bolami o'g'il bolami ikki yoshdan besh yoshgacha uni jinsi zo'rligini uni o'sha tarbiyasida o'sha o'zi jinsiga mos bo'lgan o'zi g'ururlanadigan narsalarni sindirib borsangiz shunaqa holat bo'lmaydi tarbiyada lekin mustahkam turmoq'lik kerak bemalol tushunarli yurganini Yür, bilsa bo'ladi o'g'il bolani qanaqa bilsa bo'ladi degan savol men aytdimku o'g'il bolani ham qiz bolani ham bilsa bo'ladi uni agar kerak bo'ladigan bo'lsa shunaqa uh, ekspertlar biza tibbiyot ekspertlarimiz sud med ekspertimiz shunaqa v qiladigan bo'lsa biza faqat o'sha sledovatelni tergovchini qog'ozi orqali o'sha qo'yilgan javobga masalan qildirib beramiz javob qildirib beramiz yurgan yurmagan kasal ushlagan kasal ushamagan impotent niimpotent nima bo'lsa o'sha qo'yilgan savoliga javob beramiz demak xuddi qizlar xato qilib qo'ysa misol uchun o'sha qizlik padasi xato qilinganini tekshirgandek er, yuz ane... foiz molekulyarniy e, genetika degan narsamizda bor даже kim bilan bo'lganigaqachan ham agar shunaqa vaproс qo'yib bersa qaysi millat odami bilan bo'lgan desa unga ham javob bersam bo'ladi demak shu darajada imkoniyat bor rahmat assalomu alaykum dost aka doktordan bitta so'rab ko'ringchi ochiqchasiga ishjanov bilan yuzma yuz ko'rishib qolsalar unga birinchi aytadigan gaplari nima bo'ladi salomdan keyin albatta deyapti man masalan gapiradigan bir gapim ham yo'q ochiq nima to'g'risi masalan sizlarga qiziq bo'lishi mumkin manga hech qanaqa u bilan gaplashadigan bir temam ham yo'q gaplashadigan narsam ham yo'q halol bo'lgin deyman ilmga qarab ilmingni oshir ilmingga qarab javob ber tibbiyotda yo'q narsalar bilan shug'ullanma faqat bilib qo'yinglar tibbiyotda kim doktoriniz bo'lsa so'rab ko'ring uy sharoitida davolash degan narsa bormi tibbiyotda deb bo'ldi shu shuni o'zi javob bo'ladi uy sharoitida davolayman deb ko'plar kasalni o'tkazibyuboadi masalan недаб o'sha onkologiya bo'ladimi boshqa qiladimi takdali, takdali, undan keyin dot deydi bularni juda ko'pini biz boshqa qilaveamiz Men endi qo'pol bo'lsa ham aytaman bitta akillagani bilan karvon o'tib ketaveradi kimga yoqadi kimga yoqmaydi bemorlar endi peshonasiga shunaqa yozilgan bo'lsa qazo deb bilaman u shunga uchrab qoladi aldanib qoladi shu bilan qolib ketaveradi Buni doktor emas u odam ilmiy agarda ishni qilgan doktorlik uni litsenziyasi bo'lsa olsinda ko'rsatsin mana minzdrav manga litsenziya berdi mana bu tur bilan shug'ullanaman bitta odamda ellikta tur bo'lmaydi ellikta narsa bilan shug'ullanadigan odam mardikor bo'ladi hamma ishni qiladigan odam bugun ginekolog ertaga gastroenterolog undan keyin seksopatolog undan keyin undan keyin har kuni yangi professiya san o'zi kimsan ayt o'sha narsangni ko'rsat qog'ozingni nimaga o'qigansan diplomim bor unaqam bor sizlarga yoqayotgan bo'lsa eshitavering qilavering manda shu kelgan bemorlardan ko'rayotgan aziyat chekib kelganlarni ko'rganimdan keyin aytdim e bunaqa narsa yo'q deb bo'ldi shu hozir mana ko'rib turganlar ha endi konkurentda deydi bitta bo'lsa ham bo'lk'gasizku yo ko'rgansizku mana videolarni ko'rgansiz y fikrlarni bitta bo'lsa ham ilmiy asoslab bering inkor qilayotganingizni masalan bilib qo'yingki uyda kapelnitsa olishni yotqizib o'zi bilan olib odamlarni undayapti uyda kapelnitsa olishga man boya suhbatimizni ichida aytib berdimki umuman shприц sotish mumkin emas aptekada не только капельница qo'yish капeльницаni faqat bольницаda doktor nazoratini ostida qo'yish mumkin bu eng xavfli narsadan bittasi quvvatni oshirish immunitetni oshirish uchun man sizlarga qanaqa qilib kapelnitsa qilishni ko'rsataman deb soatlab onlayn qildirib ichiga nimalar yuborganini ko'rsatib капельница olib odamlarni undayapti капельницa olishga tushunyapsizmi bu eng katta преступление man masalan prokurorga minzravga qayeqrqa qarayapsizlar derdim litsenziyasi yo'q haqqi yo'q odam beryapti uni undan keyin televizorga chiqib olib yoki manasha e, kanalga chiqib olib birovga tibbiy maslahat berish uchun uni shu narsaga ruxsati bo'lishi kerak shu sohani minzзрав unga shu narsalarga javob bera deb beradi. mana masalan o'zimni sohamda javob bera olayman masalan kardiolog bo'lib yoki terapevt bo'lib man javob berolmayman u narsalarga bitta odam sohasi bo'ladi ya o'qigan olim bo'lib ketganbo'lsa ikkita sohani olishi mumkin нu bunaqa ko'p haligi sohani egallagan odam bo'lmaydi ho'p siz bir so'z bilan kimsiz man seksopatolog reproduktologman bo'ldi urolog man uolog men har doim aytaman sizga ham man urolog emasman bo'ldi tushunarli keyingi savolga o'taman ho'p assalomu alaykum chuki t adashmasam doktorda bir videolarida agar er xotiniga o'zaro ishonch bo'lsa rashk qilish shart emas deganlar bu nima degani dayuslikmi dayuslikka da'vatmi axir rashqsiz insonga jannat harom buni mendan ko'ra yaxshi biladilar bir videolarda besh mahal namoz o'qiyman degandilar debdilar damir rahimov endi juda qiziq narsa o'zi har bir erkakni va ayol ichida rashq turadi rash bo'lmaydigan bo'lsa qanaqa qi bo'ladi ishonch degan narsa nima degani ishonch deganda наверно haligi nimani kurakni ustida turmaydigan narsalar bilan yo'q joydan xotinni haligi yoki erni haligi ha deb tergaydigan masalan odamlar to'g'risida balki gapirilgandir bermagan gap bu hech qachon hamma yoqda rashk turadi ayolingni yop hamma yog'ini birov qaramasin boshqa qilmasin qizingga qara anunga qara qanaqa gap bu siz bilmadim qayerdan olib gapiryapsiz man lekin unaqa narsani gapirmayman и olmayman ham lekin bilib qo'ying muhabbati bor odam uni ichida har doim rashk turadi rashsiz odam bo'lmaydi sizni oldigizga ayollar kelyaptiyu masalan mani mutaxassislarim tem bo'a u'ranga bo'lsa ham ochb ko'rishingiz kerak bo'lgan joylar bor tibbiyot sohasida mana shunaqa mana uh, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz ayol kishi bo'lsa manga farz emas ko'rish man ayol doktorimga aytaman borib ko'rib bergin o'zim ko'raman agarda shunaqa holat bo'lsayu разобрат qilolmadim mana bunaqa nima shubham bor boshqa deydigan bo'lsa shunda mantoga qo'shilaman agarda iloji bo'ladigan bo'lsa men qaramayman uham shu tushunarli ho'p doktor assalomu alaykum mani savolim shundan iboratki o'g'il yoki qiz farzand ko'rish sirlari yoki леhенияsi farezi bormi oldindan rahmat kattakon debdilar xolmadjon ortiqov faqat ilmiy bu yerda genetik diagnostika orqali jins tanlash mumkin boshqa qolgan hamma narsa bu folochikga o'xshagan narsalar u hammasini hech qanaqa ilmiy asosi yo'q na parxezdan na ovqatdan boshqadan erkak kishida ellik foiz masalan urug'lir o'g'il bola ellik foiz urug' qiz bola qaysi bir bo'ladi u ollohni xohishi bo'ladi hech qanaqa doktor aralashib haligi tabiiy holatdagi turgan narsani ovqat yeb uni yo o'g'il yoki qiz qildirib qo'yolmaydi bu bo'lmagan narsa ilmiy asosi yo'q narsa tushunarli dilfuzaxon savol beryaptilar <laughs> yaqin yillardan uchta egizakliklar birdaniga ko'payib boshladi bu tibbiyotni rivojlangandan deb o'ylaysizmi yoki sun'iy urg'lantirishmi ekomi tabiiy homilami <sharp> o'zi o'zi ekoda ilgari to'rtta keyin uchta hozir mana <Apollo> ikkita yoki bitta o'tkaziladi qonun bo'yicha o'zi unaqa uchta embrion o'tkazish mumkin emas lekin ko'pincha o'sha mana bizanikilar mana endi boshladik o'sha turkistonga turkiyaga borganda yoki qordoqtonda borib kelganlarda shunaqa uchtadan homila bo'lgan biza bu narsani kuzatdik ko'pini o'sha yordamimizni berdik lekin o'sha uchta homila rivojlanayotganda qonun qoida bo'yicha birinchi ikkinchi oy ichida reduksiya deydi ya'ni bachadonni ichidan kirib turib o'sha uchinchi homilani olib tashlanadi o'zi o'shuni otini reduksiya deymiz shu qilinmasa uchta homila bu bir biriga konkurent qiladi ayol kishi uchun tug'ish ham qiyin bu narsa yetqizish ham qiyin bolalarni sifati ham juda past bo'lib qoladi shuning uchun uchta homilaga ruxsat yo'q o'zi ko'pincha bu asorat hisoblanadi ekoni endi masalan o'sha vrt deyiladi qo'shimcha reproduktiv texnologiyalar yoki yordamchi yordamchi texnologiyalarni hisobigadan kelib chiqqan asorat hisobladi многоплодная беременность это осложнение rt tushunarli alimov <mulimus>, muzaffarjon assalomu alaykum doktor farzandsizlikni asl sabablari nimada deb o'ylaysiz o'n bir yildan beri farzand bo'lmadi nima tavsiyalar berasiz farzandli qilish ehtimol e, farzand ko'rish ehtimolini oshirish uchun deb birinchi bo'lib buni juda sabablari ko'p doktorga <laughs> keladigan bo'lsa butun dunyoda erni xotin tekshiriladi tekshirishdan maqsad uni protsentini ko'raman yo buni dori berib oshiraman degan narsa yo'q bilib qo'yinglar tekshirishdan maqsad bular nimaga yaraydi aniqlash bu er xotinni ko'rdik tabiiy homlaga yaraydi yoki bachadan ichini istiminatsiyaiga eog p yaraydi nimaga yarashini ko'riladi misol uchun ovqat qilmoqchi bo'lsangiz siz oldin masallig'ingizni ko'rasiz masallig'ingiz nimaga yarasa o'sha ovqatingizni qilasiz quru kartocka turgan bo'lsa osh qilib bergin desam quru kartochkadan dod deganingizdan osh qilib berolmaysiz xuddi shunaqa sizni tekshiramiz nimaga yaraysiz aniqlaymiz keyin aytiladi sizlarni masalan bekor kuninglarni yilinglarni o'tkazmanglar tabiiy homilaga yaramaysizlar sizlarni faqat masalan eko qilish kerak yoki paxcha qilish kerak yoki faqat iksi qilish kerak yoki faqat pjd yo'li bilan sizlar homilador bo'la olasizlar deb aytiladi to'g'ri keladigan bo'lsa o'sha narsani qilinadi bo'ldi shu tushunarli şu. zabiha yusupova assalomu alaykum savolim o'ttiz besh yoshdan keyin farzandli bo'lish uchun xavfli deyishadi ya'ni dаун sindromi yoki bo'lmasam чены davlina bilan tug'ilish ehtimoli va hokazolarni bahona qilishadi qanchalar haqiqatga yaqin iltimos savolni o'qisangiz bu man uchun juda judayam muhim oldindan oldindanrahmat debma o'ttiz besh yoshdan keyin ayollarda o'zi homila bo'lish shansi ikki barobar kamayadi har xil kasalliklarni kelib chiqishi ikki barobar emas bir necha o'n barobarlar ko'payib ketadi daun masalan o'n sakkiz yoshda nol bir foiz bo'ladigan bo'lsa o'sha masalan o'sha o'ttiz besh yoshdan oshgandan keyin bir necha yuz barobar oshib ketib qoladi bu haqiqatdan to'g'ri narsa shuning uchun maslahat beriladi o'ttiz besh yoshgacha ayollar o'zini reproduktiv funksiyalarini bajarib olgani yaxshi bo'ladi mana bugun tendensiya shunaqa bo'lib qolibdi даже keyin Uh, tug'ish niyati bor ayol bo'lsa ilmiy ish qilayotgan bo'lsa boshqa qilayotgan bo'lsa отложенный матеrиnство deydi ya'ni kechiktirilgan onalik deydi yoshroq holatida keladi doktorga biza uni stimulatsiya qilib tuxum hujayrasini olib yaqlatib qo'yamiz ilmiy ishini qiladimi boshqalarini qiladi keyin bo'shagandan keyin keladi o'sha uh, tuxumini olamiz erini uh, urug'iga qo'shib homila qildirib bachadoniga o'tkazib qo'yamiz tug'averadi ya'ni yevropada amerikada bugun o'sha kechiktirilgan homila degan narsaga katta e'tibor berilyapti chunki yigirma yoshda tug'sam yo yigirma besh yoshda tug'sam ilmim qolib ketadi ishim qolib ketadi yoki hali turmushga chiqmagan boshqa qilmagan shunaqa holat bor shuning uchun o'ttiz besh yoshgacha agarda ishlaringiz ko'p bo'lib keyin tug'aman deyotgan bo'lsa отложенный programmani bajarib tuxum hujayrani yaxlatib qo'yishni maslahat beramiz akmaljon abdullayev assalomu alaykum cho'tka tv ijodkorlar savolim dilmurod akaga dilmod akani qabuliga qanday borish mumkin iloji bo'lsa javob bersinlar rejissyor aka sizga iltimos va rahmat debdilar agar toshkentda yashaydiganlar bo'lsa o'n ellikta telefonimiz bor agarda viloyatdan keladiganlar bo'lsa yetmish bir kodi bilan ikki yuz qirq yigirma o'ttiz sakkiz telefonimiz bor usta olim o'n beshinchi ko'cha o'n beshinchi uy hisoblanadi hozir o'sha taxtapulda klinikamizda har kuni man ertalab oltidan keyin ishdaman bemalol kelaveringlar tushunarli aziz mingbayev nik ostidan manimcha bu ayol kishi yozyapti lekin erkak kishini profilidan assalomu alaykum iltimos bu juda yam muhim savolimni albatta o'qib bering xo'jayinimda trixominiya shunaqa bormi so'z keyin varikosille degan narsa bor ekan mana shular bor edi operatsiyadan keyin ham yana variaksion o'sha aytolmayotgan so'zima u paydo bo'ldi sperma foizi o'n ikki shu holatda ham eko bo'ladimi oila qurganimizga olti yil bo'ldi farzandli bo'lishni juda ham xohlaymiz javob uchun oldindan rahmat debdilar endi doktorlar bashoratchi bo'lmaydi qizim siz o'sha to'g'ri laboratoriyada topshirganmisiz noto'g'ri topshirganmisiz hozirgi bu o'n ikki foiz unaqa ko'rsatkichlar yo'q o'zi agar kelsangiz hozir vrachlar tashkilotini butun dunyo yigirma birinchi yili protokoli bo'yicha tekshiruv bor shu tekshiruvdan o'tadigan bo'lsangiz bu urug' nimaga yarashi ma'lum bo'ladi ekogami ksigami tabiiy homilagami shunga qarab turib maslahat beriladi o'sha maslahatim butun dunyo vrachlar o'sha tashkilotini protokoli bo'yicha urug' topshirib o'shani javobiga qarab turib harakat qilinglar aa deb yozilgan nikosda assalomu alaykum yoshim yigirma to'qqizda sochim to'kilib ketmoqda bir doktorga borib murojaat qilganimda bu narsa erkaklik erkaklikni grmo maylini kuchliligi uchun bo'lyapti degan edi shu gap qanchalik haqiqatga yaqin iltimos ilmiy to'g'ri gap bo'lsa javob bering bu gidrotestoteron deydi dgidrtestero o'sha ko'p bo'ladigan bo'lsa soch to'kilishiga olib keladi deydi bu genetik omili bor ya'ni Uh, temperament qanchalik yuqori odamlarda shunaqa har haqiqatdan kuchayli bo'lgan odamda shunaqa chosh to'kilish holati bo'ladi bekorga o'sha xalqimizda eskidan o'sha qazillashgan emas o'sha temperamentli erkaklarda o'sha tepa kallik holati bo'ladi deb aytiladi shuning uchun bu haligi bor holat demak bor holat bu buni oldini ham olish keragi ham yo'q hech комплексоватья ham qilish kerak emas manimcha man bu budan g'ururlansam bo'ladi deb manga nimaga choch o'stirmaysizlar manga nima keragi bor deyman hamma bilsin nera sog'lomligimni nima конечно сog'lomligimni bilsin p zimaa sh o'rinda hozir aytyapsiz tepakal bo'ladi deyapsiz tepakal bo'ldi ho'p shunaqa narsaga ehtiyoji ko'p keyin choch ektirsa baribir to'kilib ketadimi yo'q unda boshqacha narsa bo'ladi просто o'sha o'rnashishi chochi o'shayrga juda qiyinroq bo'ladi o'zi chunki degtestron bo'lgani uchun uni baribir ko'rinida проблема hosil qildiraveradi lekin комплексоваться qilish kerak manimcha erkak kishi комплексоваться qilyapti degani choch ektiryapti degani o'zi kompleksi bor demak unda qanaqadir jinsiy zaifliklar yoki bir narsalar borki bu hamma narsani bo'lar bo'lmas narsadan o'sha кmle qilishadi ko'pincha n nimalarda erkaklarda ozgina a deymiz bir chetgaa de o'ti pada qilingan bo'lsa mayli o'stirish yaxshi endi butunlay to'kilayotgan bo'lsa nima i̇şte keragi bor hech nima uni masalan ad, bu, normal holat hisoblanadi odam hamma ham kal odamlar o'sha narsaga zo'r bo'ladimi deganimi tepa kal bo'lsa agar shunaqa tepaka umuman kal bo'lsachi endi uni ham boshqa sabablari ham bo'lishi mumkin faqat u emas а boshqa bilan savolga javob berdim berman haqqanday i ta'siri bor bunga tushunarli ho'p <laughs> assalomu alaykum doktorda sizga bitta savolim bor vich virusiga davo bormi shu savolni albatta o'qib bering iltimos tv sizlarga katta rahmat markazlar bor <laughs> albatta buni dori darmon ichib turadigan bo'lsa kasal kuchaymaydi даже partneriga ham yuqtirmasligi mumkin boya suhbatimizda ham bu to'g'risida qisqacha gapirib o'tib ketdik bugun qo'rqmasa ham bo'ladi vich infeksiyadan lekin profilaktika qilib bu narsani yuqtirmaslikka harakat qilish kerak boya aytib o'tirganimizdek suhbatimizda uni bir nechta yo'llari bor o'sha jinsiy aloqadan vertikal qondan o'tish mumkin shuning uchun shu narsalarni qilinayotganda hammasini oldini olmoqlik o'sha narsani o'ylamoqlik kerak o'sha stomatologga ham arzon stomatologga emas mayli qimmat bo'lsin lekin o'sha sterilizatsiyasi bor bir bnasalarni ishlatadigan narsalarni ishlatadigan joyga borilsa yaxshi bo'ladi boya hamyonbop degandeka bitta haligi kechirasiz tish tozalaydigan sщotkani berib turing desa to'xtab turing зanit ekan bo'shasa beraman degandekn so o'sha birovlar ishlatgandan ishlatadigan bo'lsa unda mana shunaqa narsa bo'ladi arzon bo'ladi hamyonbop bo'ladi ну зато u yerda spid ishlab olishmumkin zebaxon qosimova assalomu alaykum egizak ko'rishni qandaydir muolajalari qilish bormi qilish kerakmi yoki faqat olloh bergani bo'ladimi siz ham e, bemorlaringizdan egizak ko'rishganmi bizda bu asorat hisoblanadi ilgari mana o'n ikki yil oldin o'tqazgan paytimizda даjе uchtalab ham to'rttalab ham embrion o'tqazish e, mumkin bo'lgan juda ko'plarda egizak tug'igqan boshqa qildirgan hozir dunyo protokollari bo'yicha bitta ofriz protokol deyiladi ya'ni yaqlatilgan bitta embrionni o'tkazishga ruxsat berilgan bizar ham sekin asta o'sha bitta embrionni o'tkazishga harakat qilyapmiz ikkita embrion degani bizani odamlar qiziqda shu uch ming ekanman demak ikkita embrion o'tqazadigan bo'lsa ikkita bolali bo'lib ekanman voy manga bir yarim mingdan ekan bitta bola degan gaplarni ham eshitdim endi bunga kulishga ham yig'lashga ham bilmaysiz chunki ikkitani o'tqazganingizda bu bir biridan bilan kонkuriровать qiladida bitta ham oxirida parovarda eslaydi hali ikkita quyonni qulasan bittasini ham ushlonmadim degandek ekan biza ikkitani o'tkazishimiz sababi veroyatnos katta deb shu narsani qilamiz ko'pincha agarda shunday ikkita embrion rivojlanib ketsa ko'rayotgan bo'lsa u problem keyin bittasini baribir reduksiya qilish kerak bo'ladi ho'p xo's doktor qabulingizga besh yoshli o'g'limni olib bormoqchiman savolimni youtube kanalingizga berganimda javob bermagan edingiz iltimos chegirma kunlari bormi o'zingizni qabulingizga bormoqchiman muammomiz jiddiy qanchalik erta borsa shunchalik yaxshi bo'ladi iltimos savolimni o'qib bering debdilar ziyoda hakimova har doim youtubeda yoki o'sha telegram kanalimizda shifo info u yerda e'lon qildiraman har oilada biza viloyatda klinikada o'sha chegarmali yoki bepul konsultatsiya kunlarimiz bor qarang o'sha kuniga qarab yerda kelish kerak man endi hozir amerikadan keldim ikki kun bo'ldi shu deydi man nimani bilmayman e'tibor qilib yoki klinikaga telefon qilib bilishinglar mumkin tushunarli telefon raqamini aytib qo'ying hozir yana qaytarib o'taman o'n ellik yetti agar shaharda turadiganlar bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam shu ikki yuz qirq ya'ni yetmish bir kodi bilan birga yigirma o'ttiz sakkiz telefoni orqali bilish mumkin ho'p shu o'rinda man rejissor va moajerga iltimos qilgan bo'lardim hozir galdagi savol berishdan oldin o'n sakkiz yoshdan oshganlar ko'ra qolsin bu ko'rsatuvni chunki savollar ham shunga o'xshagan savollar ham bor ekan yoshlar ko'rmay qola qolgan ma'qul e, haydarov abbos doktor men tez bo'shalib ketaman davo topolmayapman doktorlarga bordim foydasi yo'q rezinkada foydalansam uzoqroq bo'ladi o'n yigirma minut yana bir marta bo'shansam ikkinchisida de turmaydi debdilar uni uchta işte, tug'ma uchta işte, hayot davrida orttirib olgan sabablari bor agarda prezervativ uni aloqani uzaytiradigan bo'lsa demak bularga o'sha spreylar ham yordam beradi prolongatorlar yordam beradi bularda demak olat boshini o'ta e, sezuvchanlik kuchli holati bor prezervativ kiyganda o'sha sezuvchanlik kamayadi блокироваться qiladi shuning uchun uzoqroq aloqat qiladi maslahatim o'sha bular e, agarda ilojilari bo'lmasa tekshirishtirishga boshqa qildirishga unda prolongator spreydan foydalansalar bo'ladi shu javobiniza ho'p munisa jabborova oilangiz farzandlaringiz turmush o'rtog'ingiz haqida gapirib bersangiz oilada qanaqa otasiz nabiralaringiz bormi qizga bizga qiziq muxlisingiz munisadan e, ikkita qizim bor o'g'lim bor beshta nevaram bor katta qizim amerikada nevaram ham u yoqda e, kichkina qizim bu e, yerda o'g'limni uchta işte farzandi bor ayolim bitta yaxshi ko'raman to'xtapma ayolim bitta deyapsiz bitta deyishingiz qerak yo'q ko'p gap borda bir nechta deb o'ylashadid shunaqa juda ko'p bunaqa narsa hozir bitta yo oldin ham bitta bo'lgan vallah alam o'zi meng temperament bo'lganim bilan bittani o'zi hamma ishtiroqlarimizni yetqizdirib hammasini bajarib turgani uchun boshqasiga hojat ham yo'q o'zi sog' bo'ling aka men gepatit b man yaqinda farzandli bo'laman chaqaloqni ko'krak suti bilan boqa olamanmi virus o'tadimi bolaga ayrim infeksionistlar mumkin emas deyishyapti pediatr mumkin deydi iltimos javob bering dedi farzona tursunzoda fol ochib qo'ygandey bo'lib qoladi o'tsa ham o'tmasa ham xudoni xohqishi bo'ladi ehtimol bor asilbek tochiyev assalomu alaykum doktor sizni hurmat qilaman lekin sizni youtubega qo'yayotgan videolaringiz diniy idora vakillari tomonidan biror marta tanbehga yoki cheklovlarga uchraganmi o'zingizni diniy tomondan bu ishlaringizga chiqarayotgan videolaringizga qanday qaraysiz man ilmiy tolib emasman man doktorman qilayotgan har bir narsamda doktor sifatida maslahat beraman doim lekin ko'p yillar mana amru marufda domlalardan o'zimiz uchun sohamizda kerak bo'ladigan narsalarni masalan so'rab olganmiz botvotini bilamiz agar biladigan narsalarim bo'lsa shu narsalarn orasida qo'shilib ketamiz agar <laughs> bilmaydigan narsam bo'lsa har doim aytaman yana ilmi toliblardan so'ranglar <laughs> <laughs> bu narsani man fatvo beradigan domla emasman deb shuning uchun agarda shubhagiz bo'ladigan bo'lsa albatta qilmang eshitmang ham shubha ham shaytondan agar <laughs> hamma ishni masalan mani o'sha kanalim jinsiy hayot deb aytiladida ba'zi birlar kirib uka haligi man e leyo, e bu yerdan diniy bir narsani topmadim yoki bir hadislar yo'q boshqa namoz o'qish kerak bu jinsiy hayot kanali bu yerga kirib nima qidiryapsan san nima bu yerda amri ma'ruf qidiryapsan bu yerda o'sha jinsiy hayot ichadgan проблемаlar to'g'risida gapiriladi otini katta qilib yozib qo'yib biza nimalar to'g'risida yorittirish ham aytib qo'yilgan xohlasang kir ohlasang kirma xohlasang kir xohlasang kirma qiziqtiradigan bo'lsa ko'rgin shuni ichida man aytib ketmoqchiman hozir ikki yarim yil bo'ldi yuz million prosmotrimiz bor shuni o'zi yetadi odamlarga kerakli material ekanmi kerak emas material ekanmi tanbehlar bo'lganmi diniy dorada masalan hech qanaqa tanbeh bo'lmagan keyin kommentariyalarni o'qisangiz to'qson to'qqiz foiz hammasi doim rahmat duo boshqa hech qanaqa narsa yo'q undan keyin haligi bitta domla bor ekanlar abrorjon degan famillarini esdan chiqardim ulardan so'rashibdi doktordini eshitib bo'ladimi deb o'sha javobini manga jo'natdi va allahu alam uarham aytyapar o'zini sohasini dunyoviy ilmni biladigan odam bo'lsa 'sha dunyoviy ilmni so'raladi payg'ambar rasululloh sollallohu alayhi alayhi vasallamdan so'rashganda aytgan ekanlar mandan dunyoviy ilmni so'ramalaring fizikani matematikani mandan dinni so'ralaring diniy islom unga man javob beraman mandan kasbim bo'yicha savol beringlar ba'zida savollar kelib qoladi 'usul qachon masalan vojib yoki mana bunaqa mumkinmi bunaqa harommi yo'qmi m u narsalarga javob bermayman agar bilsam so'ragan bo'lsam da harakat qilaman man ko'p marta da, domlani olib kelib o'tirib shu savollarga javob berishga ham undab ko'rdim bilasizmi domlani askariyati şey qo'rqishyapti nimaga onlayn ishlagan paytda xato qilib qo'ysam ertaga man professional odamman qanaqa qilib javob beraman sizga hech nima qilmaydi siz adashishingiz mumkin chunki bu dindagi savol javoblar juda murakkab juda murakkab o'sha ilmi toliblarni ichida ham manman degani ham onlayn o'tirib hamma savolga man to'g'ri javob bera beraman degan narsadan qo'rqib ko'rsatuvga man taklif qilganimda shu javob bilan sunga ham rahmat manda chunki haqiqatdan man ularni juda ham yaxshi tushunaman judayam yaxshi tushunaman o'zimizdan kelib chiqqan holda javob berolmamiz ham uni hammasini javoblari bor <laughs> tushunarli keyingi savolga o'tsam bo'ladi albatta sardorbek rasulov assalomu alaykum bo'ydoqlarga va chet elda o'qib yurgan yigitlarga uylanmaganlarga maslahat bersinlar bersinlarilar nima masalada bilmadim man endi ko'pincha bular masturbatsiya to'g'risida so'rashadi bu yerdaham man juda ko'p's gapirib o'taman boshqa qildirib qo'yaman chunki bizada erkak kishida balog'at yoshga yetgandan keyin jinsiy o'sha jismoniy talab bo'ladi o'sha jinsiy jismoniy talabni qondirish uchun ko'plar beshga bir qilib yurishadi lekin shu beshga birni harom deb aytilgan qilmagin deyilgan islomda yaxshi yaxshiemas deyildi lekin zino qilishdan tiyilib undan ko'ra beshga bir qilgan yaxshiroq hisoblanadi chunki tushuncha man nisbiy tushunchada aytyapman yoki bo'lmasam borib tda qiz bilan bo'lib kasal ushlab kelib keyin parokanda qilgandan beshga bir qilib yuborgan yaxshiroq yoki kino ko'rib masturbatsiya qilgandan ko'rmasdan qilgan yaxshi chidab bo'lmaydigan bo'lsa eng nisbiy kamroq o'sha gunoh bo'ladigan narsani qilgan yaxshiroq shunaqa narsa borki qilib qo'yib o'zini tiya olmaydi qaram bo'lib qolgan jinsiy o'sha ehtilom emas shu narsaga o'rganib qolgan bolalar bor o'zini o'zi koyib o'zini o'zi masalan o'sha mana endi ertaga uylansam hech nimaga yaramaydigan bo'lib qolaman mana bunaqa bo'lib qolaman deb внушения bilan kasal qilib qo'yadi shuninguchun bo'yda bo'ladigan bo'lsa boshqa qiladigan bo'lsa man fatvo berayotganim yo'q qilmang ixtilom o'zi bo'ladi chidolmasangiz hech chidolmasangiz kino ko'rmasdan qiling hech bo'lmaydigan bo'lsa ko'rib begona qizga bormang man hammasini noto'g'ri deb aytyapman lekin sizni chidaoladigan darajangizga qarab bu e'tiqodingizga bog'liq qo'rqqan odam ro'za tutib qo'ya qolsin eng zo'ri man hozir shunga kelmoqchiman eng zo'ri masalan o'sha odam sport bilan shug'ullansa ko'proq jismoniy o'sha нагрузка bersa ro'za tutsa iymoni e'tiqodi mustahkamlanib boradi shuning uchun shu narsani qilgani o'zi ma'qulroq lekin qilib qo'yib endi man noto'g'ri qilib qo'ydim ertaga man uylansam impotent bo'laman degan narsa bu кодирование deydi o'zini o'zi uzu, shu narsaga grifton qiladi programma qildirib ertaga uylansa xuddi shunaqa narsa bo'ladi shundan to'xtatmoqchiman bemalol keyingi savol ho'p assalomu alaykum chokijodkorlar savolim shundan iboratki begona ayolni ayolni erkak ginekolog tug'diradi tug'u tug'duruqxonasida tug'dirishda aynan erkak kishi qatnashishligiga qanday baholaysiz shariatimiz shariatimizga to'g'ri keladimi javob uchun oldindan rahmat debdilar agar партнерский rodi bo'lsa eri kirib o'tirgan bo'lsa ayolini hozir ko'p joyda tug'ayotgan paytda qiynalayotganini ko'rsin xotiniga mehribon bo'lsin degan narsa bor butun dnd buni партнерский rodi deb aytiladi o'shanda masalan qatnashadi lekin islomda hali ko'rsatuvdan oldin ham mana gaplashgan edik masalan avratga tik qarash shunaqa narsalar hammasi ruxsat berilmaydiki chunki biza ilmiy buni ham tagini topib keldik nima uchun mumkinemasligini endi tug'dirish bo'yicha erkak kishi tug'dirmaydi bizada doyalar ayollar erkak kishi ginekolog ko'proq operatsiya qilish ko'proq o'sha qo'shimcch texnologiyalar bilan shug'ullanadi boshqa qiladi shu narsalarni qiladi mana boya so'raganlaridek agar ayol kishi bo'ladigan bo'lsa man qaramayman ayol kishiga ayol kishi doktor bo'lmasa man majbur bo'lgandan qarayman shu yerda unda manga o'sha farzi kifoya bo'ladi shuni qaramasam unga bir narsa bo'ladigaa man javobgar bo'laman aslida mana hamma erkak rashqi bor ayolini begona erkakni ko'rishini hech kimni xohlamaydi boshqa qildirmaydi lekin uni hayoti xofvosiga kelib qolganda erkak kishi ko'rmasin deb uni o'limiga sababchi bo'lmaymizku doktor birinchi doktor o'zi biladi agarda haqiqatda unga shu paytda hozir farz bo'lmayotgan bo'lsa qilmaydi u narsani unga ham gunoh qilish keragi yo'q keyin man qirq yildan beri doktorman уже salkam ato doktor odamda qirs bo'lmaydi ayolga nisbatan agar hirs bo'ladigan bo'lsa ui doktor bo'la olmaydi ikkalovi bir biriga chambarchas bog'lab tushunchalar keyingisi ho'p doktorda man sizni judaham hurmat qilaman sizga savolim bor debdilar qizlarni nimaga buzib qo'yasiz kinolarda debdilar qo'rqmaysizmi uyalmaysizmi o'ynashga shu rollarni debdilar shunaqa bo'lganmi rollar bunaqa narsa bitta ham rolim bo'lmagan qayerdan kelibdi bunaqa narsa hech qanaqa man unaqa rol o'ynamaganman unaqa narsa yo'q birinchidan bu bir ikkinchidan agar aktyor bo'ladigan bo'lsak aktyor shunaqaki unda salbiy rol bo'ladimi qanaqa qiladi shu sizga berilgan obrazni yaratib bilishingiz kerak bu ham bu muttaham bo'ladimi boshqa qilaman lekin unaqa rolni esmaymanki unaqa bo'lgan narsani unaqa narsa ham yo'q bilmadim ssenariyda qayerdadir bir narsa o'tmagan bo'lsa man hech ham eslomayman unaqa narsani lekin bu kinoda sizdan kino so, e, bu sizni hayotingiz emas berilgan obraz o'shani yaratish kerak qanchalik o'xshatsangiz demak sizga ta'sir qilgan bo'lsa demak o'sha rolni zo'r o'xshatgan bo'lsa o'sha demak sizga ta'sir qilgan bu o'xshatibdi degani assalomu alaykum yaxshimisiz ishlaringizga omad mani savolim doktordagi e, sizni kasalxonangizda klinikangizda siz aytgan analizlarni topshirib siz aytgan dorilarni ichib hamma aytgan narsani qilgandan keyin natija foydasini bilmagan bemorlarga nima deya olasiz shuni so'rang iltimos shifoni olloh beradi emas shu men qo'limdan kelgan ilmimdan kelgan maslahatimni beraman homilani ham olloh beradi dunyodagi butun olimlar yig'ilsin peshonangizga bepusht deb yozib qo'yilgan bo'lsa bitta olim hech nnarsa qilib berolmaydi bilib qo'ying e'tiqodi bor odam bunaqa savolni ham bermaydi assalomu alaykum doktor yaxshimisiz mani savolim sakkiz haftalik homilamni o'lik deyishdi o'ldirib oldirib tashladik shuni sababini bilmadik chunki boshida hammasi normal holatda ketayotganedi birdaniga yuragi urmay qoldi buni sababi nima bo'lishi mumkin va salkam uch oy bo'lyaptih hali ham hayz kelyapti buni ikkita ko'proq sababi bo'ladi birinchi sababi genetika ikkinchi sababi qonni iyish sistemasini buzilishi tromb hosil bo'lishi hisoblanadi gematolog bilan genetik ko'rish kerak klinik genetik bilan ikkalovi ko'rib aytib beradi demak hali qon kelayotgan bo'lsa demak qayerdadir bachadonda o'sha bo'lakchasi qolib ketgan ultra tovush bilan tekshiri turib u narsani tozalab tashlash kerak abraza deyiladi albatta abraza qilish kerak demak siz bola tushgandan keyin tozalatmagansiz tushunarli issi quvvatni tabiiy qanday qilib oshirsa bo'ladi deb hoji aka degan odam yozibdilar savol tabiiy yo'llari juda ko'p birinchi bo'lib psixologik yo'li agarda siz sog'lom turmush bilan shug'ullansangiz to'g'ri ovqatlansangiz sport qiladigan bo'lsangiz muskullarga doimiy нагрузка beradigan bo'lsangiz eng zo'r yo'li shu bo'ladi ikkinchisi o'sha ehtiroslarni oshiruvchi masalan harakatlar hisoblanadi ular ham masalan jismoniy e, o'sha massaj hamma muskullarga beriladigan qattiq massajlar undan keyin ehtirosni oshiruvchi oziqalar busterlar deb aytamiz masalan testronni busterlari bular oqsil moddalar o'sha qaynatilgan go'sht tuxum mayiz yong'oq va hokazo asal shunaqa narsalar kiradi bizani o'zbeklarda qazi qartani endi mana viagra deb aytishadi lekin buni ilmiy asosi yo'q u yerda asosan ta'sir qiladigan narsa zira dorivorlar hisoblanadi ot go'shti hech qanaqa u asli ot go'shti bizani miyamizda shunaqa joylar qo'yilgan ereksiyani oshirtirib beradi deb tuzlama bo'lgani uchun ichida pripravalar bo'lgani uchun ko'rsatib beradi ilmiy asos yo'q ot go'shtida hech qanaqa u nima ovqat hazm bo'lishi qiyin o'sha ko'pincha sha insonlarda tonusni oshiradigan bosimni oshiradigan tuzliklar ko'payib bo'lganiga hisobga вяны qo'shdi ko'proq ichida shunaqa holat bo'ladi man masalan uh, kimda podagra bo'lsa дтез mana shunaqa buyrak kasalliklari boshqada parxezda o'tiradigan odamlarga hech qachon u narsani maslahat qildirmayman u hech qanaqa o'shanaqa shanaqa o'tirganlarga nimaa o'sha ush, ush, shuni gapirib aytyapmanda shuni viagra bu mana shu tonosi oshiradi erkaklarda quvvatni oshiradi deganlarga bu xato tushuncha boya aytgan man boshida aytib ketgan o'sha narsalarni qilishingizni ma'qulroq bo'ladi farez ham magiz yong'oq sha man boya aytgan narsalarni o'shalarni qilgan ma'qul tushunarli rahmat keyingi savol assalomu alaykum doktor men sizni youtube kanalingizni doim kuzatib boraman savolim yaqinda to'rtinchi bor qiz farzandli bo'ldim o'g'il ko'rish uchun qanday лечение qilishimiz kerak unaqa лечениa yo'q faqat pgd qilinadi keyingi savolga o'turing plaon genetik diagnostika uni ham aytdik boya anaq qilish kerak shunaqa kelsiz qilib berasiz biza qila olaymiz boshqa klinikada ham kim kimda bo'lsa genetik osha laboratoriyasi bor eko klinikalarda bu narsani qila oladi assalomu alaykum sizga savolim shundan iboratki homiladorlikni aniqlovchi uskuna noto'g'ri ko'rsatishi mumkinmi bir kundan bir kundan spermani ichiga yuborilsa bir kunda homilador bo'ladimi degan savol javobini kutaman yo'q unaqa ellik marta isminats qilsangiz ham qomilib bo'lmasligi mumkin uni aytdimu xudo bergan bo'lsa bo'ladi peshonaga yozilgan bo'lsa bo'ladi biza nima ekan olib yuboryapmiz bo'ldi shu narsa u yog'ini ollohdan haligi o'g'il qiz bo'lish to'g'risida birinchidan o'zi qonunda bizada jins tanlash tanlasho'zi mumkin emas lekin shunaqa holatlar borki misol uchun genetik o'sha talab bo'yicha shu agarda bolada qiz bola tug'iladigan bo'lsa majruh kasallik bilan tug'iladi unga faqat o'g'il tug'ish kerak hmm. yoki nabarot faqat qiz tug'ish kerak chunki o'g'il tug'iladigan bo'lsa unda uh, o'sha palon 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 kasalliklar bo'ladi shu holatda doktor masalan yordam bera oladi jins tanlashga dunyoda jins tanlash xohlagan jinsini tanlash degan narsani o'zi yo'q tushunarli ma solihova assalomu alaykum ilk kechada kelin kuyovni yonida qolish va ularni qiz qiz ekan qiz qiz emas ekanligini kutib o'tiradigan yangalar qolishiga qanday qaraysiz bu ishni qilmasa ham bo'ladimi birinchidan bu odat bu urfimiz bizani traditsiyamiz qachondan beri bo'lib kelayotgan qiz bola o'sha o'zini pokligini ko'rsatib olish kerak <türk> chunki o'sha kelgan xonadonida qaynotasi qaynanasi boshqa qarindoshlar ortida o'sha pok o'zini nimaligini ko'rsatib bersa pokizaligini o'sha bokiraligini ko'rsatib bersa hayoti yaxshi bo'ladi man o'sha eski eskiudim deydimi boshqa qildiradimi man bunga qarshi emasman man даже bu narsani to'g'ri deb bilaman tarbiya qanchalik o'sha to'g'ri berilgan bo'lsa nikoh kechasi qiz chiqib bo'ladigan bo'lsa demak hayot mustahkamroq to'g'riroq bo'ladi hamma yigitlar ayolini pokiza bo'lishini bokira bo'lishini xohlaydi tushunarli munisa davlatova assalomu alaykum abdudost aka savolimni bering iltimos turmush o'rtog'im aloqa bo'lgandan keyin juda yam qattiq mazasi bo'lmay qoladi og'irlashib qoladi hattoki qo'rqib ketaman juda yam qo'rqaman va hech kimdan so'ra olmayman hech kimga olmayman internetda ham bu haqida ma'lumot ham yo'q topa olmadim iltimos maslahat bering debdilar albatta nimaga tekshirishga olib borish kerak erkaklarni eng ko'pi ayollarni ustida nobud bo'ladi o'lim darajasi ikki xil bo'ladi yo hojatxonada kuchayayotganda yo ayol kishini ustida bilib qo'yinglar bu narsani bu birinchi simptomlardan bittasi shuning uchun tezroq kardiologga olib borib ko'rsating erizda o'sha semizlik bo'lishi mumkin qon iyish sistemasida muammo bo'lishi mumkin yuragida o'sha жаба deb aytamiz ko'krak o'sha stenokardiyas deb aytiladi shuni hisobiga shunaqa narsalar bo'layotgan bo'lishi mumkin bu provardida jinsiy yaqinlik paytida odam o'lib qolishiga ya'ni infarkt bo'lishiga insult bo'lishiga olib kelishi mumkin shuning uchun tezroq tekshirtirish kerak tushunarli <labana> dilbar mansurova assalomu alaykum ismim dilbar savolim doktordagi esingizda qolgan eng qiyin vaziyat siz doktor sifatida hal qila olmagan haqiqat ham ojiz bo'lgan vaziyat bo'lganmi balki tan olish qiyindir lekin siz ham insonsiz doktorda sizga hurmatim cheksiz чеki nomer один rahmat gap shundaki doktor xudo emas bu noto'g'ri tushuncha biza ko'p narsada qo'limiz kalta kelayotgan bemorlarni masalan yuzta bemor kelsa bepushtlikni nima hammasida hal bo'ladimi hech qachon hech hhammasida hal bo'lmaydi ilmimiz yetgani tushunganimizga yordam bera olamiz ko'pini oldida ojizmiz mana urug'i yo erkaklar keladi uni tekshirib ko'rganda deymiz kimdadir yo'li yopiq mayli uni yo'li bor ochib qilib olamiz ikkinchisi juda urug' ekan uni ham ochib q uchinchisi olloh bepust qilgan unga biz hech nima qilolmaymiz kechirasan sani xudo bepusht qilibdi tuxumin ichida hechnama narsa yo'q deb aytiladi balki aytish qiyindir hali ham man bunaqa narsani gapirganda ancha o'sha переживать qilib bolaga boshqa qildirib aytaman lekin aytmasang ilojing yo'q bu narsani uni ko'nglini puchyong'ga to'ldirish keragi yo'q borib yana kimgadir pulni berib bekordan bekor kunini o'tkazib qoldiriladi unga yo'l aytiladi butun umr garmon terapiya olishing kerak borib asrab olgin chunki xudo sani shu narsaga qo'yibdi bekorga emas bu ham qancha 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 bolalar mana donorga ko'nmaysiz yo'q mumkin emas aka balati zino bo'ladi donor g'alati zino man qanaqa qilaman u harom ishni qilmayman hech qachon faqat variant taklifingiz asrab olish asrab olish kerak islomda bu halol qilingan narsa asrab olgin deydi bo'ldi shu tushunarli rahmat o'zimga qarab yuraman erim negadir juda uzoq uzoqda xohlaydi hayron qolaman oldin unaqa emasdi edi uch yilda o'zgargan boshqa ayol bilan yurmasligini bilaman lekin erkak kishida shunaqa period bo'lib turadimi nima deb o'ylaysiz yoki bu kasallikmi debdilar erkaklarda de ham klimaks degan narsa bo'ladi kimlarda yoshlikda boshlanadi bu kimlardir sakson yetmish yoshda to'qson yoshda boshlanadi semizlik qandli diabet stresslar hammasi vaqtli klimaksga olib keladi erkaklarda ham shunaqa klimaks bo'ladi andropauza deb aytiladi erizda ham shunaqa narsalar bo'layotgan ekan demak ehtiroslarni oshiruvchi sport bilan shug'ullanish o'sha to'g'ri ovqatlanish va siz tomondan ham eringizni ehtiroslarini oshiradigan man kanalda juda ko'p bu narsalarni berdim kecha ham xuddi shu narsani berdim erkak kishilarni ehtirosini oshiruvchi omillar nimaligini o'sha ko'ring demak o'sha erkak kishi yoshi katta bo'lgan sari stimulyatsiyaga muhtoj bo'lib qoladi demak stimulatsiya bersangiz ehtirosini oshirib bersang demak u yana haligi sizga bo'lgan qiziqishi ko'proq bo'ladi haligi jivanetskiyni bir gapi bo'lardi endi chol odam aytyaptide mani deydi orqam bilan pechkaga yana mundoq tirab qo'ysa hae qani yana ancha eplaydim d deb bu degani kulgi kulgi lekin kulgini tagida haqiqat bor demak siz qanaqadir bir yordam bo'ladigan bo'lsa shu boladan ham bir narsa chiqadi haligi astodil yig'lasa soqoq ko'zidan ham yosh chiqadi degandeka demak erkak kishini har qanaqa vozrastda ham stimulyatsiya beriladigan bo'lsa uni o'sha seksual davrini uzoqlashtirish mumkin uzunlashtirish mumkin bo'ladi yana isjanovga tegishli savol bor ekan sizga tesh bering bermayman bemalol ho'p mani savolim ozgina shepitelli bo'ladi ishjanov sizni qora qarg'a deyishiga işte, nima deysiz yana siz, işte, be be <laughs> siz, no, yani, siz malakali tajribali yetarli mediksiz stajingiz klinikangiz klinik holatlarga ilmiy qarashingiz mablag'ingiz ham bo'la turib qandaydir notanish yashash ish joyi noma'lum doktor ishjanov ochishasiga sizga urush ochganiga nima deysiz endi manga qarang qiziq manga hech nima uni issig'i ham sovug'i ham yo'q u bolani nima qilayotgan bo'lsa ertaga o'zi qiyomatda xudoni oldida javobini ber oladi man hammaga hozir xuddi aytayotganimdek joyi yo'q boshqasi yo'q litsenziyasi yo'q o'tirib olib uy sharoitida tayyirlash davolash deb odamlarni aldab o'tirganini aytdim ishongan odam qiladi ishonmagan odam uni aytganini qilib yuraversin bu narsaga man birovni bo'ynidan boylab undoq emas bundoq a emas uni mоsшенник degan bo'lsam u bir narsa degan bo'lsa man o'zimni gapimga javobimni beraveraman nimaga unaqa deayotganimni siz ham so'rashingiz mumkin qani agar biladigan bo'lsang minlitsenziyasini bundaq olginda qo'y mana shu kasbni qilishga bu odamga ruxsat berildi degan narsani ko'rsatish kerak shuni ko'rsatsa boshqalar ham o'sha ishonadi bu narsani u odamda u narsa yo'q bo'ldi shu haqqi ham yo'q maslahat berishga boshqa narsa emas keyingi savolga o'tamiz abdulla xolmatov prostatitni davolash prostatit bezini o'n martalab azoblab massaj qilish oldingi zamonda qolib ketganini hamkasblaringizga shu yerdan turib ayta olasizmi chunki xususiy klinikalarda shu davom etmoqda bugun yigirma birinchi asrda o'sha amerikada mana davolash deydi uni kodlari bo'ladida bezni faqat u yerda rak bormi yo'qmi ko'rish uchun tekshiriladi massaj qildirib леhenиyе degan narsa yo'q ba'zi holatda u yerdan o'sha analiz olish uchun foydalanish mumkin uqalab turib siyeladi o'sha siduni ichida chiqqan narsa bez ichidan chiqqan bo'ladi shuni chuqurroq tekshirish mumkin bo'ladi davolashda o'shi yigirma birinchi asrda hech qanaqa massaj degan narsa yo'q buni yigirma besh yildan beri aytaman yigirma besh yildan beri bezni ezgan paytda uni ichida aslar bor yorilib ketib infeksiya bo'lsa hamma yoqqa tarqab ketib juda katta ziyon yetishi mumkin uni massaj qiladigan holati o'sha mana пытел bo'lgan bizani domlalar o'sha paytda aytib o'tirishardiki massaj qilishdan oldin mikroklizma beriladi issiq ilitiladi yo'llari kengaytiriladi undan keyin o'sha massaj попытли deydi o'sha yo'llarini ko'rsatib qanaqa qilish kerak bu yigirma birinchi asrda shunga ehtiyoj bormi bitta ректaлniy e, o'sha gipertermik apparatni o'zi bilan o'sha qilingan o'nta massajni o'rnini bosadigan bitta apparat bo'lsa hamma narsani qilsa nima keragi bor bugun kosmetologiyada ham o'sha urologiyada ham andrologiya reproduktologiyada ham fizoterapevtik zamonaviy o'sha yevropada angliyada amerikada chiqqan apparatlar bor shularni yordamida o'sha massajizdan yuz barobar yaxshi effekt oladigan narsalarni qilsa ola. bo'ladi misol uchun smela degan apparat bor o'tirasiz xuddi kreslada o'tirgandek ustida u sizga yigirma sakkiz minutda o'n bir ming marta o'n bir marta kegil mashqini qilib beradi tiz barmog'ingiz bilan bundoq bundoq qilguningizcha o'n bir ming marta massaj qilib beradi xo'sh nima effektiv qayerda bor u bizlarda ham bor hozir respublikada sotib olinyapti bu apparatlar man birinchi bo'lib amerikadan olib keldim sotib olish emas foydalanish uchun ishlatish ishlatis kelish mumkin olib kelib olish mumkin sizada bor bizada bor yigirma sakkiz minutda o'n bir ming marta kelginlar qilib beradi qancha puli man endi narxini тоcнi bilmayman aniq aytib berolman lekin shu ikki yuz mingli atrofi bo'lishi kerak bitta kelishi o'sha chunki yarim soatdan oshiq bo'ladi apparat bir yuz yigirma ming dollar turadi ikki yuz ming so'm so'm da ikki yuz ming so'm turadi tushunari направления keladimi qanaqa keladi xususiy xu uni doktor ko'rib olishi kerak o'sha mustahkamlash uchun E, beradi masalan sid ush olmaydiganlarda o'sha bo'shab ketganlarda mana ayollarda qin e, kengayib ketganda uni toraytirishga buni juda pokazaniyasi katta o'sha massajla yordam beradi ha и особенно e, shu prostatitlarda застой bo'lgan paytda boshqa qilganda musilar bo'shaib ketganda sm juda yaxshi yordam beradi undan tashqari yana ударно e, волновай e, terapiya deyiladi ultraзвук bilan qilinadigan narsalar bor bez ichida de даже chandiqlarni urib bugun yo'qotib yuborolaymiz monitorda ko'rib turib akauni okay, bezda ko'rkorani ko'rib topa olmaysiz boshqa qildir omaysiz ziyon yetib qoladi shunda olasiz smello berasiz yoki shunda hozir fakusir, uдаrni фкуn deydi bitta de, nuqtasini o'sha chandig'ini topib olib uradigan bo'lsa chandig'ini yo'q qilib tashlaydi aynan kasli fantastika bu aka bu fantastika okay? hmm. bu ilgari chandiqli bo'lib ketgan davolamagan boshqa qilmagan o'sha chandiqni yo'qotib beramiz bu yigirma birinchi asr bo'lgan manimcha telegramdan ham savol kelgan ekan bitta dona assalomu alaykum menda tez bo'shanish bor ikki uch marotaba лечения ham oldim foydasi bo'lmadi to'yimga uch yil bo'ldi menda sezuvchanlik kuchli doktorga buni davolagan bilan yana qaytib kelaveradi shu holat deyishdi baribir foydasi bo'lmadi va siz reklama qilayotgan tavsiya qilayotgan soft spreyini ishlatdim foyda bo'lmadi nima maslahat berasiz u ko'rdizmi mana juda qiziq narsa muni boya aytdim uni uchta işte tug'ma masalan sababi bor uchta yana hayot davridan ortilgan sabab bo'ladi agar sizda tug'ilganingizda mana bu uzdechka deymiz yugan kalta bo'lsa olat pastga qarab turadi mana bunaqa kallasi ikkinchisi olat bosh o'tish agar sezuvchanlik kuchli bo'lsa sprey yordam beradi boshqa holatda sprey yordam bermaydi buni sababini aniqlash kerak tez ketishini sababini aniqlaganda ham doktor sizga yuz foiz hal qilib berolmaydi undaq qilibboraman mana bundaq qilib yuboraman degan gap yo'q agar doktor sizga voy garantiya yuz foiz zo'r qilib beraman undaq qilib beraman desa doktordan <laughs> qochib ketaversangiz ham bo'ladi man hali bitta kasalimga undaq qilibyuboraman bundoq qiliama deb aytolmayman sababini topamiz bosh qotiramiz qanaqa qilib bu narsani hal qilish mumkin shu narsani ilmiy yondashib <laughs> hal <laughs> qilamiz beramiz bizarni qilgan narsamiz aqlimizdan to'g'ri bo'lsa alloh shu narsani ikor <laughs> qilgan bo'lsa nasib qilgan bo'lsa yengillik bo'ladi bo'lmasa ham yo'q <laughs> o'ylaymanki shu butun tibbiyotni <laughs> asosida turadigan narsa mani e'tiqodim shunaqa bemorlarimga <laughs> ham aytadigan narsam shu dilmodid aka hozir xayrlashmoqchi edim le sizga bitta savol bergim keldi alohida javob bersa ham mayli chunki bu mavzu man uchun millat din irq yosh jins tanlamaydigan mavzu doktorni ota onasiga qaysi qilolmagan ishlaridan yoki qaysi olgan ishlaridan faxrlanadi va afsuslanadi mani inshaalloh oxirgi o'n yil onam mana antagim ona qoramda palatadalar yonimga olib kelib olganman otam ham onam ham ikkala yonimda edi adamlar soat olsaman davoga deb haligi hech kimga yetmasdan yiqilib tushib o'sha şey, insult bo'ldilar boshqa qildilar endi chiqarib olganimizda yiqilib tushib oyoqlari sinib man amerikaga ketgan paytda nima qildilar jon berdilar yetib kelolmadim janozalariga ertasi kuni yetib yeti, yeti keldim manga eng katta hayotimdagi mana shu afsusim shu inshaolloh otamni duosini onamni duosini olib o'ylaymanki dunyoda nimaga erishgan bo'lsam bugun mana shu ota onamni duosi bilan boshqa narsa emas asosiysi ham shu lekin ko'zimni oldiga onamsiz man hayotimni hali o'sh oltmishuhga kirgan bo'lsam ham ko'zimni oldiga keltirolmayman man shundan qo'rqaman hammaga nasib qilsin onasini duosini olib yurish и bu baxt mani eng katta baxtim boshimdagi tojim dilmurod aka oltmish uchga kiribsiz bir yuz uchga kirmaysizmi manga delmasa bir yuz ellik uchga kirmaysizmi baribir onangiz uchun farzandsiz shu ba'zi paytlarda yoshdir darajadir endi bu narsa daraja deyilmaydiyu baribir mavqedir erish tuyuladida odam nimadir deyolmasligi mumkin balkim nevaralaringiz balkim qizlaringiz balkim palatada qarayotgan hamshiralar olib kirib mana buni qarang deyishligi imkoniyat bo'ladi onangizga gapingiz bo'lsa marhamat man birinchi bo'lib onam ilmiy odamlar professorlar har hafta ikkalamiz maqola yozamiz hali ham maqolalarimiz chiqadi haftada birgalashib shifo info gazetasida yonma yon chiqadi ona man nima qilyapman nima temadaman ilmiy ishim hammasini yaxshi biladilar manga ham maslahat maslahatgo'ylar ona faqat ona bo'lib mas ham manga ilmiy uh, shu so yo'nalishim bo'yicha ko'p narsalar bo'yicha onam man, pedagog mani shu so pedagogikadan tarbiyalab mani shu so narsani oldirgan manga qildirib bergan hali ham hamma narsani biladi hech qanaqa onamdan mani sirim yo'q xotinimdan sirim bo'lishi mumkin bolalarimdan mani onamdan hech narsani ayamaganman sir tutmaganman ham hamma narsani biladilar nima qilayotganimni qayerda yurganimni ham faqat ulardan oldin ruxsat olib undan keyin qilaman oltmishga kirgan bo'lsam ham onamda deyman hali ham hop onangizga nima gapingiz bor kichkina dilmurod doktorda masu paytda bitta i ona ulloh sizga umr bersin baxtimga sizsiz manda hayotni man hech ko'zimni oldimga olmayman nimaga erishgan bo'lsam sizni duoyingiz bilan inshaalloh baxtimga yana ko'p yillar boshimda toj bo'lib turib bering allohdan keyin eng sevadigan tojim sizsiz shu mani yig'latmoqchi bo'ldingiz и вам наверное это удался bugun sizni <laughs> man bilan bo'lgan suhbatingizni judayam ko'p davlatlarda turganlar ko'rib turibdi judayam ko'p onasizlar ham ko'rib turibdi juda yam ko'p onasi borlar ham ko'rib turibdi doktor d bo'lib turib yoki bo'lmasam qanaqadir mavqega erishibdi boshqa sohada bo'lsa ham afsuslar bo'lsinki onasi borligini unutib qo'yganlar ham yo'q emas o'shalarga tavsiya sifatida bu mavzuni ham ko'tardim bugun sizni bizni mani alohida kuzatuvchilarimiz bor ana shularga bugun musofirchilikda yurganlarga bugun betop bo'lganlarga bugun sizni klinikangizga yetib kela olmayotganlarga bugun sizni klinikangizdan davo olib ketayotganlarga tilak va niyatlaringiz sabr birinchi bo'lib sabr sabr qilsangiz albatta tegin oltin dard bergan olloh shifosini ham beradi yaxshi niyat qiling avvalambor ko'nglingizni to'g'ri qiling halol bo'lsangiz albatta hal bo'lmaydigan narsani o'zi yo'q man ham bir banda sifatida manga ilm bergan olloh har kuni tahajjud namozimda so'rayman <laughs> kelgan bemorlarimni dardiga shifo bergin farzand talablarga farzand bergin qo'limni emli qildirgin alloh deb mani sababchi qildirgin shularga deb man ilmim bilan emas shuni xudoni xoqishi bilan shu narsalarga erishib turibman onamni duolari sizlarni duoinglari bir birimizni yaxshi ko'raylik bir birimizni duo qilaylik inshoolloh o'ylagan niyatimizga hammamiz yetishib olsik namozda shu davlatimizn rahbaridan tortib ustozlarimu onamu hammani yor do'stim birodarlarim hammasini umriga umr rizqiga rizq so'rayman dard bergan allohga shifo ham so'rayman inshaolloh shunaqa bo'lsin hozir sizni bir narsa savolingiz mani ozgina o'ylantirib qo'ydida siz yig'latmoqchi bo'ldingiz dedingizda ona to'g'risida gapirganimda shunaqa fikr shunaqa so'z keldi tilingizga demak bunga qanaqadir sabab yo biron narsa bordir siz uchun onangiz yig'lagan kunlar ham bo'lganmi albatta yig'latganmisiz mani bir yil juda og'ir kasal bo'lganman tug'iladigan bo'lib o'n uch yoshimda doktor bo'lishimga ham shu sabab bo'lgan bechora ustunda o'tirib shu ishlarini tashlab ko'rganlar bitta bolangizmidi desa beshta bolalari bor bitta bolasi bor ekan deb o'ylagan hamma ishlarni tashlab ustimda yig'lab shunda man onamga va'da berganman bo'lmayman doktor bo'laman odamlarga foyda keltiraman va'damni bajardim va shuni davom ettirib yuribman rahmat kattakon savollarimiz yakuniga yetdi va albatta man har doim savollar nihoyasiga yetgandan keyin har doim beradigan savollarim bor dilmurod aka qaysidir mavzu haqida gaplashishni xohlagan edingizu man o'sha mavzuga qo'l urmadim shunaqa mavzu bo'ldimi yo'q unaqa manda fikr bo'lmaydi ham manga har doim kimga nima okay. qiziq bo'lishi javob berishga harakat qilaman endi ko'proq o'sha oilam to'g'risida masalan gapirishni yoqtirmayman chunki ko'z tegishi mumkin bu oilani siri baribir bolalarni hammasi даже mani bolalarim ham urda mani otam doktorda yoki boshqa deb gapirishmaydi дае bilishmaydi ham ko'pincha voy sizni bolangizmi deb qolishadi boshqa qi deb qolishadi ish buyurganda boshqa qildirganda qolgan qanaqa nimaga man uchun запреtni tema ham yo'q bir qanaqadir

shu kunga yetib kelarekanman degan narsa man o'sha siz bilan suhbat davomida daже bir kichkina xulosa ham qilib oldim bugun xohlasangiz hohlamasiz internetga ko'ziniz tushib qoladi ana shu ko'zi tushib qolgan holatlardan kelib chiqib aynan yaxshi va yomon taraflari farqi boshqalardan to'g'risini aytdimku haligi obud aytgandey biza haligi писатель не читатель to'g'risi ko'rmagdim lekin mana bugun suhbatdan hozir auai gapizdan so'zizdan man strategiyani tushundim masalan вы хотите просто endi ham psixologman odamlarga qiziqroq halig tegadigan bir narsalarni qidirib topish shu savollarni bersam o'sha narsani ko'tarib chiqsayu xalqqa qiziq bo'lsin deganda да наверное правильно тактика правильно тактика agarda haqiqatdan bir narsa bilan tegiz olsangiz o'sha suhbatdoshingizni ochilsa gapirsa наверное emotsiyadan ancha haqiqat boshqa narsalar chiqsa kerak deb o'ylayman keyingisi endi nimani kanalni yashash uchun sizni o'sha boshidan qilgan rejangiz amalga oshayotgan bo'lsa obunachilaringiz soni ko'payib borayotgan bo'lsa shu demak to'g'ri yo'l faqat maqsad o'sha pul topish yoki maqsad manabunaqa mabunaqa emas bilib qo'yingki man masalan agar youtubedan bu narsa topiladigan bo'lsa hammasini bolalarga o'sha komandaliga bir simini olib qo'yaman berib yuboraman reklamaga ham pul beradigan bo'lsa hammasini tarqatboradi manda нужда yo'q bu narsaga ba'zida o'sha qiynalgan oilalarga o'zimni ishchilarimga boshqalargas moddiy bir yordam qilib berib beri bitta qo'lingni ko'r berding boshqa sizga ham masalan shunaqa narsa bo'lsa kerak degan mani miyamga fikr keldi oldigizda faqat o'sha boshida aytgandakey chiroyli gap bo'ldi soqqi uchun emas osha yakani uchun emas demak san'atkorlar shunaqa deb aytishardi bir paytlar maqsad o'sha o'zimni yo'limni topib olish xalqqa qanaqadir bir qiziq mavzuni yetkazdirish bu oson emas omad tilayman faqat sizga emas o'sha butun komandalarga bu mehnat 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 buni juda yaxshi bilaman osonmasligini i albatta qiziquvchilar ko'payishi obunachilarni ko'payishi ko'proq prosmotrlarni tilab qolardim chutki tv kanalida mana shu soniyasi mana shu lahzalargacha kuzatib turganlar hammanglarga katta rahmat zo'r suhbat qildik gap bo'lishi mumkin emas yondiro degan fikrdan iroqdaman bu fikrga sizlar kelsanglar kommentariyada qoldirishinglar mumkin kanal nomi chutkи tv loyihamiz nomi yakkama yakka ismim abduvosid doktor d janoblari bilan suhbatni doktor d klinikasida olib bordik kelasi safar yana bir mavzu ma'no beradigan sizlarga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan suhbatlar bilan diydorlashishdan umidimiz yo'q emas sog' salomat bo'linglar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh sog' bo'linglar